mening bebaho varvara alekseyevna kecha men baxtiyor g'oyat baxtiyor benihoyat baxtiyor edim siz umrimda haytavur birgina marta bo'lsa-da so'zimga kirdingiz kechqurun soat 8 larda uyg'ondim bilasizmi onajon ishdan keyin 1-2 soat uxlab olishni yaxshi ko'raman shamni hozirladim qog'ozni tayyorlab patqalamni uchlab turib to'satdan bexosdan nazar tashlarmanmi rostini aytsam yuragim naq kaptarvachchadek o'ynab ketdi mening xohishim nima ekanini arzimas ko'nglim nima tusaganini har qalay payqagan bo'lsangiz kerak qarasam darpardangizning bir burchi hov anovida xuddi men sizga shama qilganimday qayrilgan va xinagulli tuvakka qistirib qo'yilgan xuddi shu paytda deraza oldida yuzingiz ko'ringanday siz ham menga qarab huragizturganday siz ham men to'g'rimda o'ylayotganday tuyuldingiz azizim sizning jozibali diydoringizga yaxshilab to'yolmaganimga juda qayg'urdim bir vaqtlarda bizga ham hamma narsa yaxshi ko'rinardi onajon qarilikning shodligi yo'q jongina mana endi ko'z ham jimirlashadigan bo'lib qoldi kechqurun qittakkina ishlab bir nima yozguday bo'lsam erta bilan ko'zlarim qizarib yoshlanib ketaverganidan odamlardan uyalaman ammo sizning tabassumingiz malagim shirin yoqimli tabassumingiz ko'z o'ngimdan nari ketmaydi hov anavida men sizni varenka qanday o'pib olgan bo'lsam esingizdami malikam qalbimda ham xuddi shunday sezgi bor edi bilasizmi azizim hatto siz menga o'sha yerdan turib barmoq bilan popsa qilgandek tuyuldingiz shundaymi sho'x qiz albatta siz bularning hammasini maktubingizda mufassalroq tasvirlang xo'sh darpardangiz xususidagi fikringiz qalay varinki juda soza to'g'ri emasmi ish ustida o'tirganimda ham uxlashga yotsam ham uyqudan uyg'onsam ham albatta bilamanki siz ham mening to'g'rimda o'ylaysiz meni eslaysiz va o'zingiz ham salomat va xush xursandsiz pardani tushirganingiz xayr makar alekseyevich uxlash vaqti keldi deganingiz bo'ladi pardani ko'targaningiz salom makar alekseyevich yaxshi uxlab turdingizmi yoki sog'lig'ingiz qalay makar alekseyevich men bo'lsam yaratganga shukr sihat salomatman deganingiz bo'ladi ko'rdingizmi jonginam qanday ajoyib gap maktub ham darkor emas juda go'zal to'g'ri emasmi holbuki bu mendan chiqqan aql xo'sh bu ishlarga qalay ekanman varvara alekseyevna sizga shuni ma'lum qilamanki onajonim varvara alekseyevna bu kecha yaxshigina uxlabman bunday bo'lishini kutmagan edim shunisidan juda ham mamnunman holbuki yangi uyga yangi joyga ko'chib kelinganda nechundir tuzuk uxlolmaydi kishi hamma ish joyidaku ammo bir lekini bor men bugun shunqorday tetik bo'lib turdim tabimchoq bugungi tong qanday yaxshi onajon derazamizni ochib yuborishdi quyosh yog'du sochmoqda qushlar sayramoqda havodan bahorning xushbo'y hidi anqib turibdi butun tabiat jonlanmoqda ha endi qolganlari ham shunga yarasha hamma ish joyida bahorga mos men bugun hatto anchagina shirin hayollar surdim mening hayollarim hamon siz to'g'ringizda bo'ldi varinki men sizni odamlarga zavq shavq berish va tabiatni bezatish uchun yaratilgan qushchaga o'xshatdim shu onda varinki bizlar tashvishda va zo'r hayajonda yashovchi odamlar osmon qushlarining qayg'usiz va yoziqsiz baxtiga havasimiz kelishi ham kerak qolganlari esa hammasi ham shu kabi va shunga o'xshashdir ya'ni men hamon ana shunaqa uzoq muqoyasalarni keltirib o'tdim mening bir kitobim bor varenka unda ham xuddi shunaqa hamma narsa g'oyat batafsil yozilgan buning ustiga men axir orzu hayollar har xil bo'ladida deb yozaman onajon mana endi bahor bo'ldi fikrlar ham hamon shunday yoqimli o'tkir qiziq miyaga kelgan orzu hayollar ham nozik hamma narsa yaxshi ko'rinadi shu bilan birga men buning ham hammasini yozdim aytganday men bularning barini kitobchadan oldim unda yozuvchida ham shunday xohish paydo bo'ladi va u she'r bilan nechun men qush emasman yirtqich qushmasman deb yozadi va hokazo unda yana har xil fikrlar bor ha bunisini qo'yavering xo'sh siz bugun erta bilan qayoqqa bordingiz varvara alekseyevna men hali xizmatga otlanmasimdanoq siz xuddi bahor qushi singari uydan pir etib chiqib hovlidan ochiq chehra bilan o'tib ketdingiz sizga boqib men juda shodlandim oh varenka varenka siz qayg'urmang ko'z yoshi qayg'uga yordam berolmaydi men buni bilaman onajon bu narsa boshimdan o'tgan endi siz tinchidingiz sog'lig'ingiz ham birmuncha joyiga kelib qoldi xo'sh fedorangiz qalay vay u qanday yaxshi ayol a varinka siz u bilan hozir qay tarzda turganingizni va har jihatdan mamnun ekaningizni yozing fedora sal izmaroq siz bunga e'tibor qilmang varenka bering u o'zi yaxshi ayol men sizga bu yerdagi tereza xususida yozgan edim u ham yaxshi va to'g'ri ayol bir birimizga yozadigan maktublarimiz to'g'risida juda bezovtalangan edim xatlar qanday qilib yetkazilishini o'ylardim xayriyat tolimizga terizani xudo yetkazdi u xushfe'l yuvosh kamgap ayol ammo bizning bekamiz juda berahm u fedurani ishlataverib tinkasini quritadi xo'sh men qanday yaramas joyga tushib qoldim varvara alekseyevna shu ham uy bo'ptiyu o'zingiz bilasiz axir ilgari xotirjam edim men turgan uyda pashsha uchsa ham eshitilardi bu yer bo'lsa shovqin surun g'ovur g'uvur hali siz bu yerning qanaqaligini bilmaysiz go'yoki shunday deb biling tim qorong'u va ivirsigan uzun bir yo'lak uning o'ng un qo'l tomoni tep tekis devor chap tomoni qatorasiga eshik xuddi nomerdagiday qator ketgan ana shu nomerlarni ijaraga olib turadilar har qaysi nomerda bittadan bo'lma bor har bo'lmada ikkitadan uchtadan odam turadi tartibni asta so'ramang odam liq to'la shunisi borki odamlar yaxshiga o'xshaydi hammalari ma'lumotli olim odamlar bitta amaldor bor u biror yerda adabiyotga doir ishlarni boshqarsa kerak o'zi o'qimishli kishi gomer to'g'risida ham brambeus to'g'risida ham o'zlarining har turli yozuvchilari to'g'risida ham gapirib yuradi hammasi to'g'risida gapiradi aqlli odam ikkita ofitser ham bor ular hamisha karta o'ynashadi bir michman turadi michman eng quyi ofitserlik unvonidagi ofitser ingliz o'qituvchisi turadi to'xtab turing onajon men sizni bir kuldiray yanagi maktubimda ularni hajf qilib tasvirlayman ya'ni ular haqidagi hamma gapni juda batafsil yozib yuboraman bizning bekamiz juda kichkina va g'alamis kampir kun bo'yi tufli bilan xalat kiyib yuradi va ertayu kech terezaga o'shqiradi men oshxonada turaman yoki mana bunday deyilsa ancha to'g'riroq bo'ladi o'sha oshxona yonida bitta xona bor sizga shuni aytib qo'yayki oshxonamiz ozoda yorug' juda yaxshi bu xona chog'roq odimiygina joy ya'ni yana yaxshisi oshxona katta uchta derazasi bor ana shu oshxonadagi ko'ndalang devor bo'ylab yana devor to'siq bor bu esa go'yo yana bir xona qo'shimcha nomer bor demakdir xona ichi keng qulay derazasi ham bor boshqasi ham qisqasi har yoqlama qulay mening turar joyim ana shunday siz onajon birorta boshqa narsani o'ylamang biror sirli ma'nosi bordir deb gumon ham qilmang ya'ni men alohida bo'lmada turganimni bu odam oshxonada istiqomat qilar ekan deb o'ylamang hech qisi yo'q men boshqalardan xoli yakka tinch jimgina yashayman xonamga karavot stul komod bir juft stul keltirib qo'ydim devorga obraz osdim awesome, obraz ikona to'g'ri yaxshiroq uylar ham bor balki juda yaxshilari ham bordir lekin hammadan yaxshisi qulayligi axir men ana shu qulayligiga qiziqamanda siz yana boshqa biror narsa uchundir deb o'ylamang sizning derazangiz va hovlining narigi betida ro'parada hovliyam cho'ziqqina o'tib keta turib sizni ko'rsam men boya qishning ko'nglim ko'tariladi buning ustiga turgan joyimning arzonligini aytmaysizmi bu yerdagi eng jo'n xona stoli bilan asignasiyaga o'ttiz besh so'm turadi bunga hamyon chidamaydi asignasiya qog'oz pul men turgan uy bo'lsa asignasiyaga yetti so'm turadi stol besh so'lkavoy mana yigirma to'rt yarim so'm ilgari bo'lsa roppa rosa o'ttiz so'm to'lardimu lekin ko'p narsadan o'zimni tiyardim choyni har doim ichavermasdim mana endi bo'lsa choyga ham qandga ham pul yetadi bilasizmi <laughs> jonginam choy ichmaslik qandaydir uyat bundagi odamlar o'ziga bahuzur shu sababli men uyalardim choyni boshqalar uchun xo'ja ko'rsinga savlatga ichadi kishi varenga menga esa baribir men injiq emasman ba'zi bir kerakli buyum uchun hamyonda uncha muncha pul bo'ladi unga masalan anchiki etikmi ma, arzongina jon paltomi olinadi nimagina qoladi deysiz moyanamning bor yo'g'i shu lekin men nolamayman balki mamnunman moyanam yetarli mana axir necha yildan beri kifoya qilib keladi mukofotlar ham bo'lib turadi xo'p xayr malakcham ikkita tuvakda xinagul bilan yorongul olib qo'ydim qimmat emas siz balki rezeda sayoq gulni ham yaxshi ko'rarsiz rezeda ham bor maktubda yozing bilasizmi hamma gapni mumkin qadar mufassalroq yozing aytganday siz onajon mening shunday xonani ijaraga olganim xususida biror nima o'ylamang va shubhalanmang yo'q qulayligi majbur qildi faqat qulayligi meni qiziqtirdi men axir onajon pul yig'ayotirman tugib qo'yayotirman pulim bor siz mening yuvvoshgina mo'mingina bo'lib yurishimdan meni pashsha qanoti bilan qoqib yiqitadiganday deb qaramang yo'q onajon men o'zimga yetguncha pishiqman va fe'l atvorim bilan o'zini dadil tutib olgan viqorli odamga o'xshayman xayr malakkina men sizga sal kam ikki varoq maktub yozdim xizmatga jo'nash vaqti bo'lgani qachonlar edi nozik barmoqlaringizni onajon o'paman deb kaminai kamtarin qulingiz va eng sodiq do'stingiz makar devushkin poskriptum bir iltimosim bor malakcham javobni mumkin qadar batafsil yozing men sizga shu maktub bilan birga varenka bir qadoq konfet yuboraman siz uni marhamat qilib yeng xudo xayringizni bersin mening to'g'rimda qayg'urmang va mendan o'pkalamang xo'p bo'lmasa xayr onajon sakkizinchi aprel muhtaram janob makar alekseyevich oxir oqibat siz bilan rosa janjallashishga to'g'ri kelishini bilasizmi sizga ont ichib aytamanki marhamatli makar alekseyevich sovg'alaringizni olib qolishga ham qiynalaman sizga qanchalik mashaqqat badaliga eng zarur narsalardan o'zingizni tiyish barobariga kelganligini bilaman menga hech narsa mutlaqo hech narsa kerak emasligini shu choqqacha sizning menga qilib kelgan yaxshiliklaringizni qaytarishdan ojizligimni sizga bir necha bor aytgandim axir tuvak gullarni men nima qilay ha xinagulku mayliya yoron gulning nima hojati bor edi ehtiyotsizlik bilan bironta so'z aytilsa masalan ana shu yoron guldan qitak so'z ochilib qolguday bo'lsa siz darhol sotib olasiz qo'yasiz darhaqiqat qimmati gullari judayam ajoyib ekan o'zi qip qizil ustida yulduzchalari bor bunaqangi yaxshi yoron gulni qaydan oldingiz men uni deraza o'rtasiga ko'zga yaqqol ko'rinadigan joyga qo'ydim polga o'rindiq qo'yaman skameykaga esa yana gullar qo'yaman mana endi boyishni faqat o'zimga qo'yib bering feduraning sevinchi ichiga sig'maydi endi xonamiz xuddi jannatday bo'ldi ozoda yorug' xush. konfetning nima hojati bor edi to'g'risi mening hozirgina maktubdan fahmlashimcha ishingiz boshqacharoq bo'lib tuyuldi go'yo jannat bahor xushbo'y hidlar sochilmoqda qushlar sayramoqda bu nima o'zi deb o'ylayman bunda she'r yo'qmi-kan? axir rostini aytganda maktubingizda birgina she'r yetishmaydi da makar alekseyevich nozik his tuyg'ular shirin shirin xayollar hammasi bor maktubda deraza pardasi to'g'risida o'ylaganim ham yo'q to'g'risi tuvaklardagi gullarning o'rinlarini almashtirib qo'yayotganimda uning o'zi ilinib qolgan ekan gap shu oh makar alekseyevich meni aldash uchun nimalar desangiz ham daromadlarim batomom yakka o'zimga sarf bo'layotir deb ularni qanaqasiga hisoblab ko'rsatsangiz ham baribir mendan hech narsani berkitib va yashirib qola olmaysiz ravshanki siz meni deb o'zingizni zarur narsalardan mahrum qilasiz masalan nega bunday uyni ijaraga olishni ixtiyor qildingiz axir sizni bezovta besaranjom ku u joy sizga torlik qiladi ham noqulay siz yakka yolg'iz turishni yaxshi ko'rasiz bu yerda sizning yon veringizda nimalar yo'q deysiz holbuki oladigan moyinangizga qaraganda siz ancha yaxshi yashashingiz mumkin edi fedoraning aytishicha siz hozirgiga qaraganda ilgari taqqoslab bo'lmas darajada yaxshi yashar ekansiz nainki siz butun umringizni yolg'izlikda mashaqqatda xushxursandlik ko'rmay yor do'stlarning yoqimli shirin so'zlarini eshitmay allakimlarning uyidan joy olib bir burchagida ijaraga turish bilan o'tkazsangiz oh marhamatli do'stim men sizga juda achinaman hech bo'lmasa o'z sog'lig'ingizni ehtiyot qiling makar alekseyevich ko'zim zaiflashib qolayotir deysiz undoq bo'lsa sham yorug'ida xat yozmang yozishning nima keragi bor sizning xizmatga bo'lgan jonbozligingiz boshliqlaringizga ma'lum bo'lsa kerak sizdan yana qayta o'tinib so'rayman menga shuncha pul sarflamang bilaman siz meni sevasiz axir o'zingiz boy emassizku bugun men ham o'rindan xursand bo'lib turdim tabim shunday chog' bo'ldiki fedora allaqachon ishga boshlagan menga ham ish topib qo'ygan ekan men juda sevinib ketdim faqat ipaklik sotib olgani borib keldimda tezgina ishga kirishdim ertalabdan beri dimog'im juda chog' edi o'zim behad xursand edim endi bo'lsa yana allaqanday bo'lmag'ur hayollar miyamni chulg'ab oldi yuragimni judayam g'ash tortib ketayotir oh menga bir gap bo'ladiganga o'xshaydi taqdirim nima bo'larkin ovloqda kamtarinlik bilan kun kechirishimga istiqbolim yo'qligiga oxir oh, oqibat boshimga nimalar kelishini oldindan bilolmasligimga qayg'uraman o'tmishimga nazar solishga ham qo'rqaman o'tmishim shunchalik qayg'u hasratdan iboratki esga olsam yuragim tars yorilib ketguday bo'ladi meni xarob etgan yovuz odamlardan bir umr zorlanib o'taman qosh qorayib qoldi ishga boshlash kerak men sizga ko'p narsa haqida yozmoqchi edimu vaqt yo'q ishni o'z vaqtida bitkazib berish zarur shoshilish lozim albatta maktub yaxshi narsa kishi har qalay ovunadi nega o'zingiz biznikiga kirmaysiz sababi nima makar alekseyevich axir endi sizga yaqin buning ustiga ba'zida bo'sh vaqtingiz ham bo'ladi marhamat qilib kiring terazangizni ko'rdim aftidan u betob bo'lsa kerak unga rahmim keldi men unga yigirma tiyin berdim ha unuta yozibman hol ahvolingiz to'g'risida albatta mumkin qadar mufassalroq yozing atrofingizdagilar qanaqa odamlar ular bilan muomalangiz yaxshimi mana shularning hammasini juda bilgim keladi yana aytaman albatta yozing bugun men pardaning uchini ataylab qayirib qo'yaman barvaqtroq yoting kecha yarim kechgacha chirog'ingiz ko'rinib turdi xo'p xayr bugun ham yuragim g'ash ham zerikayotirman ham diqqa nafas bo'lib ketayotirman bugun kun shunaqa ekan xayr sizning varvara dobroselovangiz 8 aprel marhamatli malikam varvara alekseevna ha onajon ha jigarim men boya qishning toliimga bugun shunaqa kun ekan shunday menday mo'ysafitga hazil qilibsiz varvara alekseyevna biroq ayb o'zimda men har jihatdan aybdorman yoshim ulg'ayib boshimda bir tutam soch qolgan paytda ishq muhabbat izhor qilish va qochiriq gaplar aytishni nima qilardim shuni ham aytayki onajon odam ba'zan qiziq bo'ladi juda g'alati bo'ladi yo aziz avliyolar nimalar deb dovdiraganimni o'zim ham bilmay qolaman bundan nima ma'ni chiqardi deng hech narsa chiqmaydi faqat bema'ni gap chiqadiki undan xudoning o'zi asrasin men onajon achchiqlanmayman faqat shunchaki hamma gaplarni eslash kishini afsuslantiradi sizga kinoya bilan bema'nilik qilib maktub yozganimga afsuslanaman bugun men xizmatga olifta bashang bo'lib jo'nadim ko'nglim juda shod edi hech narsadan hech narsa yo'q behad xursand edim vaqtimchog' edi zo'r zavq shavq bilan qog'ozlarga tutindim keyin undan nima chiqdi qanchalik u yoq bu yoqqa ko'z yugurtirib qarasam hamma narsa ilgarigicha xiralashib ko'rindi hamon o'sha siyoh dog'lari o'sha stollar qog'ozlar o'zim ham boyagi boyagi bo'lib qoldim qanday bo'lsam shundayligimcha qolaverdim bunchalik o'zni unutib balandparvoz qilishning nima hojati bor ekan bularning hammasi nimadan kelib chiqdi oftob chiqib osmon musaffo bo'lganidanmikin hovlimizda derazalar tagida allanimalar biliqsib yotgan bir paytda xushbo'y hidlar qaydan keldi ekan bilsam bularning hammasi laqmaligimdan shunday ko'ringan ekan axir ba'zan kishi o'z sezgilariga o'ralashib qolib bema'ni gaplarni gapirib qo'yadi bu narsa yurakning ortiqcha bema'ni sezgilaridan keladi xolos uyga bo'lsa surgala surgala keldim hech narsadan hech narsa yo'q boshim og'rib ketdi bunday paytda bir xastalik ikkinchisini boshlab kelaverar ekan orqam shamolladi shekilli bahor keldi deb ahmoq bo'lib sevinib yupun shinelda ketgan edim mening yurak sezgilarimni siz butunlay boshqacha tushunibsiz meni ilhomlantirgan narsa otalarcha mehr muhabbat birdan bir otalarcha mehribonlik varvara alekseyevna zeroki men siz sho'rlik yetim qolganingizdan beri otangiz o'rnida otaman men bu gapni yuragimdan chin ko'nglimdan qarindoshlarcha aytayotirman har qalay men sizga maqolda avag'amning avag'asi deganday garchi uzoq qarindosh bo'lsam ham har holda qarindoshman endilikda esa eng yaqin qarindoshingiz va homiyingizman zeroki siz homiylik himoya izlashga hammadan ko'ra yaqinroq huquqqa ega bo'lganingiz holda xiyonatkorlik va ranj alamga uchradingiz she'rlar xususida sizga aytadigan gapim shuki onajon qarigan chog'imda sher mashq qilish menga yarashmaydi she'r bo'lmag'ur narsa she'r uchun maktablarda bolalarni do'pposlaydilar ahvol ana shunday jigargo'sha varvara alekseyevna qulaylik to'g'risida tinchlik va har narsalar xususida siz menga nimalarni yozdingiz onajonim men hazarchi emasman zukko ham emasman hech qachon hozirgidan yaxshi umr kechirgan emasman shunday bo'lgach yosh qaytgan pallada nega injiqlik qilay o'zim to'q bosh oyoq kiyimim bu't sho'xlik qilishni bizga kim qo'yibdi graf avlodidan emasmiz mening otam dvaryanlar tabaqasidan emas va daromad jihatidan butun oilasi bilan mendan ham kambag'al edi men injiq emasman ammo rostini aytsam oldingi uyimdagi turmushim taqqoslab bo'lmas darajada yaxshi edi o'zimni ancha erkin sezardim onajon albatta hozirgi kvartiram ham yaxshi hatto ba'zi jihatdan turmushim zavqli va rang barang men bunga qarshi hech narsa demayman shundoq ham bo'lsa hamon o'sha ilgarigi uyimni qo'msayman biz keksalar ya'ni qari odamlar eski narsalarga xuddi o'zimizning qadrdon bir narsamizga ge, o'rganganday o'rganib ko'nikib qolamiz u uy bilsangiz kichkinagina edi devorlari bo'lsa nimasini ham aytay devorlari rostmani devorlar singari edi gap unda emas ammo butun kechmishim to'g'risidagi esdaliklar meni qayg'uga soladi ajib bir hol og'ir bo'lsa hamki esdaliklar go'yo yoqimliday ko'rinadi boshdan kechgan og'ir ahvollar ham men bularga ko'pincha qayg'urardim xotiramda xuddi yaramaslikdan tozalanganday tuyular va nazarimda go'yo jozibador bir ko'rinishni olar edi men bir kampir uyida turardim varenka u marhuma bilan biz mi jimida yashardik mana endi o'sha kampirni eslasam ko'nglim buzilib ketadi boyaqish ko'p yaxshi ayol edi va ijara haqiga ham ko'p pul olmas edi u ko'pincha har xil laxtaklardan uzunligi bir gazli piltakach bilan ko'rpa yasardi uning qiladigan ishi shu edi chirog'imiz o'rtada bo'lib bir stol chetida o'tirib ish qilar edik uning masha degan nabirasi bor edi men uni go'dakligidan bilaman hozir o'n uchlarga borib qolgan bo'lishi kerak juda sho'x shaqa edi bizni kuldirgani kuldirgan edi uchovimiz shu taxlitda umr kechirardik ba'zan qishning uzoq kechalarida to'garak stolni qurshab olishib choy ichardik so'ngra ishga kirishardik kampir bo'lsa masha zerikib qolib sho'xlik qilmasin uchun ba'zan ertak boshlar edi ertaklariyam qanaqa deng bola u yoqda tursin bama'ni aqlli odam ham zavq bilan tinglardi qo'yingchi men ham po'shakni tortib o'tirib shu qadar berilib ketardimki hatto ishni ham unutib yuborardim shumtaka qizaloq bo'lsa jajji qo'lini qip qizil yuziga tiragan holda jajmongina og'zini ochib xayol surib o'tirardi mabodo ertak xiyol qo'rqinchli bo'lsa qizcha kampirning pinjiga tiqilaverardi biz esa uni zavq bilan tomosha qilardik shunday qilib sham yonib bitganini sezmay qolardik tashqarida ko'pincha qor bo'roni chiyillaganini ham eshitmas edik turmushimiz yaxshi edi varenka mana shu tarzda biz sal kam yigirma yil birga turdik juda ko'p valaqlab yubordim sizga balki bunaqa gaplar yoqmas mening ham ayniqsa hozir eslashim unchalik oson emas qosh qorayib qoldi deraza allanimalar bilan ovora boshim og'riyotir kiftim ham sirqirab turibdi buning ustiga fikrlarim ham shunday g'alati go'yo ular ham og'riyotganday tuyuyotirman bugun ko'nglim g'ash varinki nima deb yozdingiz jigarim men huzuringizga qanday qilib boraman azizim odamlar nima deyishadi axir hovlining narigi tomoniga o'tish lozim keladi bizning odamlar payqab qolib o'smoqchilab so'ray boshlaydilar Mishmish gap fitna fasod tarqaladi bichib to'qib bunga boshqa ma'no beradilar yo'q malakkina yaxshisi men sizni ertaga kechki ibodat oldidan ko'ray bu ikkimiz uchun ma'qulroq va begidirroq bo'ladi sizga shunday maktub yozganim uchun aybga buyurmang qayta o'qib qarasam maktubim boshdan oxir qovushimsiz ko'rinayotir varinka men keksa bilimsiz odamman yoshligimda o'qimadim endi bo'lsa mabodo o'qiydigan bo'lsam miyamga hech narsa kirmaydi onajonim voqeani bayon qilishga usta emasligimga tan beraman va agar biror g'alatiroq narsa yozguday bo'lsam ishni pachava qilib qo'yaman shuning uchun birov menga yo'l yo'riq ko'rsatib kamchiliklarimni hajf qilishi kerak bo'ladi men sizni bugun deraza oldida de ko'rdim pardani tushirayotgan ekansiz xayr xayr xudoning panohiga xayr varvara alekseyevna xolis do'stingiz makar devushkin jigargo'sham men endi hech kim to'g'risida hajfli narsa yozmayman unar unmasga birovlardan kulishga onajonim varvara Alekseyevna, qarib qoldim endi odamlar mendan kulishadi birovga chox qazigan unga o'zi yiqiladi deb ta'na qilishadi marhamatli janob makar alekseyevich xo'sh do'stim va vali ne'matim makar alekseyevich shunchalik qayg'urish va asabiylashishga uyalmadingizmi nainki ranjigan bo'lsangiz voy men ko'pincha ehtiyotkorlikni unutib qo'yaman lekin mening gapim sizga qaltiz hazil bo'lib tuyulishini o'ylamagan edim amin bo'lingki men sizning yoshingizga va fe'l atvoringizga hazil qilishga hech qachon jur'at qilmayman bularning hammasi mening yengiltakligim tufayli ro'y berdi ayniqsa shuning uchun hamki odam juda zirik zerikadi zerikishdan nimalar qilmaydi kishi men bo'lsam siz o'z maktubingizga biroz kulishni istagansiz deb o'ylagandim mendan xafa bo'lganingizni bilgach ichimga chiroq yoqsa yorishmaydigan bo'lib qoldi yo'q mehribon do'stim va valiy ne'matim agar siz meni hissiz va ko'rnimak deb bilsangiz xato qilasiz menga qilgan hamma yaxshiliklaringizning qadriga yeta olaman siz meni yovuz odamlardan ularning taqibi va nafratidan himoya qildingiz men hamisha sizni duo qilaman va agar duoim mustajob bo'lsa siz baxtiyor bo'lasiz bugun hiyla yo'q goh <laughs> isitmam chiqib goh junjikib turibman fedora <laughs> meni deb ko'p tashvish tortayotir <laughs> <laughs> biznikiga kelishga uyalishingiz chakki makar alekseyevich birovlarning ishi nima siz bizlar bilan tanishmisiz vassalom xayr makar alekseyevich endi yozadigan gap qolmadi yozishga ilojim ham yo'q juda tobim qochib turibdi mendan xafa bo'lmasligingizni va sizga bo'lgan hurmat va samimiyatim ilgarigicha ekanligiga ishonishingizni yana qayta o'tinib so'rayman deb eng sadoqatli do'stingiz va kaminayi kamtarin xizmatkoringiz varvara dobraselova marhamatli malikam varvara alekseyevna oh onajonginamen sizga nima bo'ldi mana har gal siz meni shunday qo'rqitasiz har qaysi maktubimda sizga o'zingizni ehtiyot qiling o'ranib chirmanib yuring havo yomon vaqtida tashqariga chiqmang har ishda ehtiyot bo'ling deb yozsam ham siz malagim so'zimga kirmaysiz oh azizime siz nima yosh bola nima farqingiz yo'q axir siz nozikkinasiz cho'pdek nimjonginasiz men buni bilaman shivir etgan shamol esdimi bas siz darrov og'rib qolasiz kishi ehtiyot bo'lishi o'ziga parvo qilishi xavf xatardan qochishi va o'z do'stlarini tashvish va qayg'uga solmasligi kerak onajon siz mening hol ahvolim va yon verimdagilar to'g'risida batafsil bilishni istaysiz istagingizni xursandlik bilan bajo keltirishga shoshilaman jigar gapni boshidan boshlayin onajon shunda tuzukroq bo'ladi avvalo uyimizga kiraverishdagi zinapoyalar o'rtacha desa bo'ladi xususan katta eshik oldidagi zinapoya ozoda yorug' keng hammasi cho'yan bilan qizil yog'ochdan yasalgan ammo orqa tomondagi zinapoyani so'ramay qo'ya qoling vintsimon zax iflos ponalari singan devorlar ham shu qadar moyliki ularga qo'l tirasang qo'ling chippa yopishadi har qaysi maydonchada sandiqlar siniq shaloq stul va shkaflar turadi latta puftalar yoyilgan derazalarning oynalari sinib bitgan tos va toralarda har xil axlat supurindi tuxum po'choqlari va baliq pupakchalari uyilib yotibdi qo'lansa hid burqib turadi xullas yaxshi emasda men sizga xonalar tartibini bayon qilgan edim xonalar tartibi durust bunda so'z yo'q bunisi haqiqat ammo xonalar ichi dim ya'ni badbo'y hid kelmasada biroz mog'or hidi allaqanday g'alati chuchmal hid kelib turadi xonaga birinchi kirishda kishida yaramas tasavvur qoladi lekin hechqisi yo'q xonamizda bir ikki daqiqa turganingizdan keyin dimingiz o'rganib qoladi hech narsani sezmaysiz qo'yasiz chunki shu hid o'zingizga ham kiyimingizga ham qo'llaringizga ham hamma hammasiga o'tirib qoladi shu bilan o'rganib qolasiz xolos biznikida savalar had esa o'laveradi michman beshinchisini sotib olmoqchi uyimiz havosiga bardosh qilolmaydi xolos o'choq boshimiz katta keng yorug' to'g'ri ertalablari baliq yoki mol go'shti qovurishayotganda biroz tutun bosadi buning ustiga har qayerga uni buni sochib to'kishadi oyoq ostini ho'l qilishadi lekin kechqurun jannatday bo'ladi o'choq boshimizda chilvirlarga hamisha eski kir osig'liq turadi mening xonam uzoq bo'lmaganligi ya'ni oshxonaga <imitation> deyarli yondoshganligi sababli kir hidi meni biroz bezovta qiladi ha hechqisi yo'q bora bora o'rganib qolar ekan kishi barvaqt erta bilan varenka bizda o'pir to'pir boshlanadi o'rindan turishadi yurishadi taqir tuqur qilishadi xullas o'rindan turishi kerak bo'lganlarning hammasi turadi birovlar xizmatga borish uchun qay birovlar o'zichi hamma choy icha boshlaydi samovarlar xo'jayinniki ko'pincha kamlik qilib qoladi shuning uchun hammamiz navbatga tizilishamiz choynagi bilan kelib navbatga turmagan kishi duch kelib qolguday bo'lsa darhol uning adabini berib qo'yadilar boshda men ham qo'lga tusha yozgan edim ha aytganday nimani yozsam ekan o'sha onda men hamma bilan tanishib oldim dastlab michman bilan tanishdim ochiqqina odam ekan u otasi onasi to'g'risida to'ladagi de. maslahatchiga tekkan singlisi va kronshtat shahri to'g'risida gapirib berdi har to'g'rida meni himoya qilishga va'da berdi va meni o'z huzuriga choyga chaqirdi men uni izlab odatda karta o'ynaladigan xonadan topdim u yerda menga choy berishdi va meni qimor o'ynashga taklif etishdi meni ular mazax qilishdimi yo'qmi bilmayman o'zlari tuni bilan qimor o'ynab chiqishibdi men kirgan paytda ham o'ynashayotgan ekan bo'r kartalar yotibdi xona ichini shunaqangi tutun bosganki ko'z ochib bo'lmaydi men o'yinga qo'shilmadim o'sha zahotiyoq menga tegizib bu odam falsafadan gapiradi deb qo'yishdi keyin hech kim men bilan sira gaplashmadi qo'ydi to'g'risi bunga o'zim ham xursand bo'ldim endi ular oldiga bormayman ularning ishi qimor dardi fikri qumor mana adabiyot bo'limi bo'yicha amaldorning uyida kechqurunlari yig'ilishlar ham bo'lib turadi unikida o'tirishlar sipolik bilan osoyishta va nazokat bilan yaxshi o'tadi xullas hamma narsa imi jimida bo'ladi ha aytganday varenka sizga shuni ham aytib qo'yayki bizning xo'jaykamiz benihoyat yaramas xotin buning ustiga o'ta ketgan shallaqi terezani ko'rdingizmi nafsilarimga uni nima desa bo'ladi qanot quyrug'i yulingan qiltiriq jo'ji singari ozg'in bir uyda bor yo'g'i ikki kishi tereza bilan xo'jaykaning faldoni degan xizmatkori turadi bilmadim balki uning birorta boshqa ismi ham bordir u ana shu ismni eshitsa ham javob muomala qilaveradi hamma uni shu nom bilan chaqiradi o'zi malla allaqanday tentak qiyshiq puchuq qo'rs teraza bilan hadesa g'ijillashaverib ikkalasi mushtlashguday bo'ladi umuman olganda bu yerda turganimni maqtayolmayman koshki kechasi hamma birdaniga yotsayu tinib tinchisa hech qachon shunday bo'lmaydi odamlar hamisha qayerlardadir o'tirib hangoma qilishadi ba'zan shunday ham bo'ladiki aytishga uyalasan kishi endi ku har holda ko'nikib qoldim a shunday g'alla g'ovur joyda oilali kishilar qanday turishganiga hayron bo'laman allaqanday kambag'allardan iborat butun boshli bir oila xo'jaykamizning bir xonasini ijaraga olib o'tiradi faqat bu xona boshqa nomerlar qatorida emas boshqa tomonda burchakda o'ziga alohida ular yuvosh odamlar ular to'g'risida hech kim hech narsa eshitmaydi ham ular <laughs> bir xonada turadilar xona o'rtasidan ikkiga bo'lingan u odam ishsiz allaqanday amaldor bo'lib 7 yilcha ilgari biror sabab bilan xizmatdan bo'shatilgan familiyasi gorshkov Moysafit jikkakkina odam u yog' bosib ketgan shunday eski kiyimda yuradiki ko'rsang rahming keladi mening ust boshimdan ham battar qiltiriq nimjon odam ba'zan ikkimiz dahlisda uchrashib qolamiz oyoqlari titraydi qo'llari qaltiraydi boshi kalovlab turadi xudo biladi biror kasallik oqibatida shunday bo'lib qolganmikin qo'rqoq hammadan qo'rqadi o'zini chetdan olib yuradi menku tortinchoqmana u bo'lsa mendan ham oshib tushadi oilasida xotini va uchta bolasi bor katta o'g'li otasining o'zginasi u ham juda oriq xotini bir vaqtlarda ko'rgan bo'lgan bo'lsa kerak hozir ham sezilib turadi boyaqish churuk choriqqa o'ralib yuradi eshitishimcha ular xo'jaykadan qarzdor bo'lib qolishibdi xo'jaykaning ular bilan muomalasi uncha yaxshi emas gorshkovning o'zida ham allaqanday tashvish tahlika borligini eshitdim shuning uchun ham u o'rnidan ajragan sud qilinayaptimi qilinmoqchimi ishi allaqanday tekshirishdamikin anig'ini sizga ayta olmayman ular boyaqish kambag'al xudoyimey ularning uyi ichi hamisha tinch suv quyganday jimjit hatto bolalarning ham ovozi chiqmaydi bolalarning chug'urlashib o'yin kulgi qilishganini ko'rmaysiz bu esa yaxshilik alomati emas bir kuni kechqurun ular eshigi oldidan o'tishga to'g'ri keldi o'sha paytda hovlimiz odatdan tashqari jimjit edi shu topda qulog'imga yig'i tovushi keyin shivir shivir so'ngra yana piq piq yig'i tovushi eshitildi xuddi hammalari yig'lashayotganday tuyuldi ammo bu tovush shu qadar sekin shu qadar ayanch ediki yuragim qinidan chiqib ketguday bo'ldi shundan so'ng butun kechasi bilan o'sha kambag'allarni o'ylab chiqdim shu sababli tuzukkina uxlayolmadim ham xayr mening bebaho do'stginam varenka sizga bilganimcha yozdim bugun kuni bilan faqat sizni o'yladim sizga achinib jigargo'shim yurak bag'rim ob bo'lib ketdi jonginam axir sizda issiq palto yo'qligini bilaman-ku. peterburgning bahorlari shamollari shamollariyu qor aralash yomg'irlari bular mening kushandam varnk shunday olashovur havolardan egamning o'zi asrasin yozgan maktubimni masxara qilmang jonginam maktubimda uslub yo'q varinka hech qanaqa uslub yo'q koshki edi biror uslub bo'lsa miyamga kelganini yozaveraman maqsad ishqilib sizni bir nima bilan biroz xursand qilish jillaqursa birozgina o'qimishli <imitation> bo'lganimda ham bir gap edi mening o'qishim qanday bo'lganding sariq chaqalik ham o'qigan emasman sizning doimiy va sodiq do'stingiz makar devushkin yigirma e beshinchi aprel marhamatli janob makar alekseyevich bugun amakimning qizi sashani uchratdim dahshat u sho'rlik ham xarob bo'ladi orqa varotdan eshitishimcha anna fedorovna hamon mening payimga tushib yurgan emish u meni taqib qilishni hech qachon bas qilmaydi shekilli u meni kechirmoqchi bo'lganini o'tgan gaplarni unutishini va albatta meni kelib ko'rishini ayt aytishicha siz menga aslo qarindosh emasmishsiz mening yaqin qarindoshim u emish men bilan oilaviy munosabat bog'lashga sizning hech qanday haqqingiz yo'q emish va menga sizning xayr sadaqangiz bilan va karamingizda yashash uyat ayb emish aytarmishki men uning bergan non tuzini unutibman u onam ikkimizni ochlikdan o'lishdan qutqazib qolganmish u bizni ikki yarim yildan ziyod bekorga boqqan emish bularning ustiga qarzni kechib yuborgan emish hech bo'lmasa oyimga rahm shafqat qilsa bo'lardi mening boshimga solgan kulfatlarini oyim sho'rlik bilsa edi ya xudo ko'rib turgandir anna fyodorovnaning aytishicha men aqlim qisqalik qilib o'z baxtimni tutib qololmagan emishman u meni baxtga ro'para qilganmish uning hech qanday aybi yo'q emish va men o'z obro' izzatimni saqlab qola olmagan va balki xohlamagan emishman bu yerda kim aybdor ekan e e uning aytishicha janob bikov batamom haqli emish va har qanaqa qizga ham o'ylanavermas emish nimasini ham yozay bunday yolg'on yashiq gaplarni eshitish juda og'ir makar alekseyevich hozirda qay ahvolda ekanligimni o'zim ham bilmayman meni titroq bosayotir o'pkam to'lib yig'i kelayotir ho'ngriyotirman shu maktubni sizga ikki soat yozdim anna fedorovna har holda mening huzurimda o'z aybiga iqror bo'lar deb o'ylagan edim u bo'lsa ana shunaqa gaplarni qilib yurgan ekan xudo haqqi do'stim mening yagona xayrixohim tashvish tortmang fedura hadeb vahima qilaveradi yo'q men betop emasman kecha valkovaga onamning mozor boshisiga borganimda picha shamollagan ekanman xolos nega siz men bilan birga bormadingiz men sizdan qattiq iltimos qilgan edimku oh bechora sho'rlik onam agar sen tobutingdan chiqib ularning boshimga ne ne kulfatlarni solganliklarini bilsang ko'rsang edi ya v d yigirmanchi may azizim varenka sizga ozgina uzum yubordim jongina kasaldan tuzalayotgan kishiga uzum naf qiladi deydilar doktor ham tashnalikni bosish uchun faqatgina tashnalikni qondirish uchun tavsiya qiladi tunov kuni ko'nglingiz kulchi non tuzagan ekan onajon shu sababli men undan bir nechasini hozir yuboraman ishtahangiz qalay jongina eng muhimi shu mayli xudoga shukur hamma qiyinchilik o'tib ketdi sho'rimiz <imans> ariy deb qoldi yaratganga shukr qilaylik kitobchalar masalasiga kelsak hozircha hech qayerdan topolmayotirman yaxshi bir kitobcha bor deyishadi juda yuqori uslubda yozilgan emish yaxshi deyishayotir o'zim o'qib ko'rganim yo'q har qaysilari uni juda maqtashayotir men uni o'zimga so'ratdim berib yuborishga va'da qilishdi siz ham o'qiysizmi siz bu jihatdan tabiati nozik odamsiz sizning didingizni bilish qiyin men sizni bilaman azizim albatta sizga ishq muhabbat oh ah, nolani kuylaydigan har xil she'rlar kerak ha she'rlarni ham hammasini ham topib beraman terma bir daftarim bor men bo'lsam yaxshi yuribman siz baraka topgur onajonim mendan xavotir bo'lmang fedoraning men to'g'rimda sizga aytganlari butunlay bo'lmag'ur gaplar siz unga yolg'on aytgan ekansan deng u g'iybatchiga albatta shuni ayting men yangi vismundirimni aslo sotganim yo'q nega ham sotay o'zingiz o'ylab ko'ring nega sotar ekanman senga qirq so'm mukofot chiqadi deyishyotir shunday bo'lgach sotib ham nima qilay axir siz onajon tashvish tortmang u fedura vahimachi badgumon turmushimiz yaxshilanib ketadi azizim ammo siz malagim sog'ayib keting boshqa gap yo'q tuzalib keting menday mo'ysafitni xafa qilmang meni ozib qolgan deb sizga kim aytdi yana tuhmat yana bo'xton soppa sog'man semirib ketganman buning uchun o'zim uyalaman yeganim oldimda yemaganim ketimda endi siz tuzalib quvvatlanib ketsangiz bas xo'p xayr malakkinam sizning jajji hamma barmoqlaringizni o'paman deb sizning abadiy va sodiq do'stingiz makar devushkin ohjonginam tag'in nimalarni yoza boshladingiz nima deb erkalik qilasiz a qanday qilib men sizning huzuringizga hadisa bora olaman onajon qanday qilib men sizdan so'rayotirman tun qorong'usida foydalanib borsammikin mana endi tunlar ham deyarli bo'lmaydi vaqt shunaqa onajonim malakkinam sizning betoplik vaqtingizda behush bo'lib yotgan chog'ingizda men ham yoningizdan deyarli nari siljimadim ammo bunda ham men hamma ishni bartaraf qilganimni o'zim ham bilmayman keyinchalik borishni tark qildim zeroki odamlar sinchkovlar o'smoqchilab so'ray boshladilar bu yerda undan ilgariyoq har xil fizq fasod gaplar tarqalgan edi terazadan ko'nglim to'q u har kimga har narsani aytavermaydi lekin shunday ham bo'lsa o'zingiz o'ylab ko'ring onajon mabodo ular bizning sirimizdan voqif bo'lsalar nima bo'ladi shunda ular nima deb o'ylashmaydi-yu, nimalar deyishmaydi shuning uchun yuragingizni keng qiling da onajon sog'ayib ketguningizcha sabr eting ana undan keyin biror xoli joyda uchrasharmiz birinchi iyun qimmatli makar alekseyevich sizning men uchun jon kuydirib qilgan yaxshiliklaringiz menga bo'lgan butun muhabbatingiz evaziga sizga ham biror yaxshilik qilishni istab nihoyat komod ichini kavlashtirib daftarimni topishga jazm qilgan edim endi uni topib sizga yuborayotirman men uni hayotimning baxtli vaqtidayoq boshlagan edim siz ko'pincha mening ilgarigi hol ahvolimni onamni pokrovskiyni anna fedorovnanikida turganimni nihoyat na. yaqinda boshimga tushgan kulfatlarni zo'r qiziqish bilan qayta qayta so'rar edingiz va siz shu daftarni o'qib chiqishni shunday zo'r mushtoqlik bilan kutgan edingizki xudo biladi men o'z turmushimdan ba'zi bir paytlarni qayd etishni nima uchun ixtiyor qilgan ekanman men sizga yuboradigan xotira daftarim bilan sizni ko'p xursand qilishimga shubhalanmayman daftarni o'qib chiqib yuragim g'ash bo'lib ketdi shu daftarning so'nggi satrlarini yozgan paytimdan beri ikki hissa qarib ketganimday tuyuldi bu narsalar turli vaqtda yozilgan xayr makar alekseyevich juda juda zerikayotirman ustig ustak ko'pincha uyqusizlikdan qiynalayotirman sog'ayishim ham achchiq ichakday cho'zildi o'ziyam v d otam o'lganda atigi o'n to'rt yoshda edim bolalik chog'im hayotimning eng baxtli davri ekan yoshlik chog'im bu yerda emas balki bu yerdan uzoqda provinsiyada xilvat joyda boshlandi otam t ya gubernasida kinyaz p ye qarashli kattakon yer mulkining boshqaruvchisi edi biz kinyazga qarashli qishloqlardan birida turardik tinchgina imijimida baxtli turmush kechirardik men kichikligimda juda sho'x edim qiladigan ishim dalama dala chakalakma chakalak yugurish bog'ma bog' sayr edi xolos men bilan hech kimning ishi ham bo'lmasdi otam hamisha ish bilan band onam uy ro'zg'or yumushlari bilan mashg'ul edi menga hech nima o'rgatishmas men bo'lsam shunga xursand edim ba'zan erta bilan barvaqt tura solib yo havza bo'yiga yo chakalakzorga yoxud pichanzorga yo esa o'roqchilar oldiga yugura ketaman oftob qizitib yuborishiga ham qishloqdan uzoqlashib ketganimga ham changallarga ilinib hamma yog'im qirilganiga kiyim boshim yirtilganiga ham parvo qilmayman keyin uyda meni koyishadi urishishadi men bo'lsam pinagimni ham buzmayman agar umrim bo'yi qishloqdan ketmay biron joyda yashasam juda baxtli bo'larmidim deb o'ylayman holbuki o'sha tug'ilib o'sgan joylarimni bolalik chog'imdayoq tashlab ketishga majbur bo'ldim peterburgga ko'chib kelganimizda atigi 12 yosh yoshda edim vay o'sha g'amginlik bilan otlangan paytimizni eslasam dilim bir tutam bo'lib ketadi Jonimdan ham yaxshi ko'rgan narsalar bilan xayrlashganimda yig'laganlarimni aytmaysizmi otamning bo'yniga osilgan holda ko'z yoshi qilib cjilla qursa yana picha vaqt qishloqda qolishni tilab yolvorganim esimda o'shanda otam menga o'shqirgan onam yig'lab ketish kerakligini ish sharoit shuni talab etganligini aytgan edi keksa knyaz p y o'ldi vorislari otamga qarz to'lashdan bosh tortishdi otamning peterburgdagi xususiy kishilar qo'lida aylanib turgan picha puli bor edi otam o'z ishlarini yo'lga solib yuborish umidida shu yerga o'zi kelib turishni lozim topgan ekan men bu gaplarning hammasini keyinchalik onamdan eshitdim biz peterburgskaya staronada joylashdik va to otamning vafotiga qadar o'sha joyning o'zida istiqomat qildik yangi sharoitga ko'nikish men uchun juda og'ir bo'ldi biz peterburgga kuzda kirib keldik qishloqdan ko'chib ketayotgan paytimizda havo ochiq iliq issiq quyosh charog'on edi qishloq ishlari tugab qolayozgan bo'lib xirmonlarda donlar tog' tog' bo'lib uyilib yotar ularga qushlar yopirilib chog'ullashar edi hammayoq munavvar va quvnoq edi bu yerda bo'lsa shaharga kirishimiz oldida yomg'ir quya boshladi rutubatli kuzgi yomg'ir izg'irin yerlar loy to'da to'da yangi notanish odam isi yoqmaydigan xo'mraygan o'sshaygan kishilar ko'rinadi biz amaltaqal qilib joylashib oldik biznikilarning yelib yugurishganlari yangi xo'jalik tuzganlari hali esimda otam hali ham uyda yo'q onam bir daqiqa ham tinim nimaligini bilmaydi meni butunlay unutib qo'yishganda, yangi ko'chib kelgan joyimizda bir kecha tunaganimdan so'ng har kuni erta bilan o'rnimdan ma'yuslanib turadigan bo'lib qoldim uyimiz derazalari allaqanday sariq taxta devorga qaragan edi ko'cha doim loy yo'lovchilar kam ular hammasi sovq kiyimiga burkanib o'tishardi uyda kuni bilan o'tiraverib judayam zerikib ketardim qarindosh urug'imiz yaqin tanish bilishlarimiz yo'q edi hisob anna fyodorovna bilan otamning orasi buzuq edi otam undan bir nima qarzdor edi uyimizga odamlar ish bilan tez tez kelib turishardi odatda ular tortishshar shovqin solishar qichqirishar edi har qaysi odam kelib ketganidan keyin otamning avzoyi buzilib vajohati o'zgarardi ba'zan qovog'ini solib bir necha bor uyning u burchidan bu burchiga yurib turar hech kim bilan bir og'iz ham so'zlashmasdi o'shanday paytlarda onam u bilan so'zlashuvga yuragi betlamaganidan churq etmasdi men bir burchakda o'tirib damimni chiqazmay jimgina kitob o'qirdim ba'zan qimirlashga ham jur'at etolmasdim peterburgga e kelganimizga uch oy bo'lgandan so'ng meni pansiyonga eltib berdilar avvallari begona kishilar orasida rosayam zerikdim hammq sovuq va yoqimsiz edi murabbiyalar shunday shang'i shunday masqaraboz men bo'lsam odamovi edimki asta qo'yavering talabchanlik qat'iy har ishning o'z vaqti soati bor ovqatlanish umumiy zeriktiradigan o'qituvchilar bularning bari oldin meni qiynab xunob qilib yubordi men u yerda hatto uxlayolmasdim shunday uzun zerikarli sovuq kechalarda tuni bilan yig'lab chiqqan paytlarim ham bo'ldi ba'zan kechqurunlari hamma dars takrorlar va tayyorlar edi men kitob yoki chet so'zlar lug'atini oldimga qo'yib qimir etmay o'tiramanu o'zimizning uyimizni otamni onamni kampir enagamni uning ertaklarini birma bir xayoldan kechiraman xafaligim juda oshib ketadi uydagi anchayin eng arzimas narsani ham zavq bilan eslayman o'ylab o'ylab shu topda uyda bo'lsam qanday yaxshi bo'lardi ya deyman kichik xonamizda samovor yonida uydagilarim bilan o'tirgan bo'lardim rosa mazza qilgan bo'lardim qani endi onamni mahkam mahkam quchoqlab pinchiga kirsam deb o'ylardim hadisni o'ylayverib axiri alam qilgandan piq piq yig'laymanu o'zimni bosib olishga harakat qilaman miyaga lug'at pug'at degan gap kirmaydi ertangi darsni takrorlab o'zlashtirolmayman kechasi tushimda o'qituvchi murabbiyi qizlarni ko'rib chiqaman kechasi bilan tushimda dars tayyorlab da chiqamanu ertasiga hech narsani bilmayman meni tiz cho'ktirib qo'yadilar bitta ovqat beradilar men doim xafa indamas edim avvallari qizlar meni mazax qilib kulishar jig'imga tegishar dars ustida gapirib turganimda yanglishtirishar biz saf tortib ovqatlangani yoki choy ichgani ketayotganimizda ular meni chimchilab olishar hech narsadan hech narsa yo'q meni murabbiyaga yomonlashar edi ammo shanba kuni kechqurun enaga meni olib ketishga kelganda o'zimda yo'q quvonib ketardim quvonchim ichimga sig'maganidan kampirni quchoqlab olardim u meni kiyintirar o'rab chirmar yo'lda ketimdan yetolmas men bo'lsam mahmadonalik qilib har narsalarni gapirib kelardim uyga xushchaqchaq xursand bo'lib kelib uydagilar bilan xuddi o'n yil ko'rishmagandek yalashib yulqashardim shundan keyin gap so'z hangoma boshlanib ketardi hamma bilan so'rashib ko'rishardim chaqchaqlashib Çak yugurib sakrab yurardim otam bilan jiddiy gaplar boshlanar fanlar to'g'risida o'qituvchilarimiz to'g'risida fransuz tili to'g'risida lamont grammatikasi haqida so'z yuritilardi xullas hammamiz shod xurram bo'lardik o'sha daqiqalarni hozir ham xursandchilik bilan xotirlayman butun kuchim bilan o'qishga va otamning ko'nglini olishga harakat qilardim uning mendan hech narsani ayamaganini o'zi esa rosa qiynalganini ko'rganman kundan kunga u g'alati uglatixafa <laughs> serjahl bo'laverdi <laughs> fe'li batamom buzildi ishlari <laughs> orqaga ketaverdi quloqdan qarzga botgandi ba'zida onam otamning jahlini chiqarmaslik uchun yig'lashga <laughs> ham qo'rqardi bir og'iz so'z aytishga ham yuragi betlamasdi axiri onam kasalmand bo'lib qoldi tobora ozib ketaverdi yomon yo'taladigan bo'lib qoldi ba'zida pansiondan kelgan paytimda uydagilarni xafa ko'rardim onam sekingina yig'lar otam bo'g'ilar edi achchiq tiziqgina kudratlar boshlanib ketardi otam mendan aslo xursand bo'lmaganini men unga hech qanday taskin berolmasligimni gapira boshlar ular meni deb bor yo'g'idan ajrayotganligini mening esa haligacha fransuzcha gaplasha olmasligimni yuzimga solardi xullas barcha qiyinchilik baxtsizlikning alami men bilan onamdan olinardi boyaqish onamning gap qaytarishga ham holi qolmagan edi uning aftiga qarasam yuragim qinidan chiqib ketguday bo'lardi yuzlari so'lg'un ko'zlari iç ich git ichiga tortib ketgan aftidan xuddi sil kasalga o'xshardi hammadan ko'ra ko'proq men koyish eshitardim gap arzimagan narsadan boshlanib keyin rosa kattaga aylanib ketardi ko'pincha nima gap ekanini bilmay qolardim o'zimdan o'zim nimalarni o'ylamadim fransuz tilini ham o'zimning g'irt tentak ekanimni ham pansionimiz boshlig'i bema'ni aqlsiz xotin ekanini ham bizlarga odob berish to'g'risida hech qayg'urmasligini ham otamning hanuz o'ziga ish topolmay yurganini ham Lamont grammatikasi yaramas grammatika ekanini zapolskiy grammatikasi esa ancha yaxshiligini ham men uchun allaqancha pulni bekorga sarf qilib yuborishganini o'zimni toshday hissiz ekanimni qisqasi hamma narsani o'ylardim xullas men boyaqish tirishib tirmashib kitoblarni lug'atni takrorlayverardim shunday bo'lsa ham hammasiga men aybdor hammasi uchun javobgar edim bu narsa aslo otam meni yomon ko'rganidan emas albatta u men bilan onamni jonidan yaxshi ko'rar ediyu lekin o'zining bo'lgan turgani shu edi turli tashvishlar xafagarchilik omadsizlik otam bechorani qiynab yubordi u hamma narsaga ishonchsizlik bilan qaraydigan badjahl bo'lib qoldi unda ko'pincha umidsizlik alomatlari namoyon bo'la boshladi axiri o'ziga sog'lig'iga parvo qilmaydigan bo'lib qoldi shamolladiyu birdan og'ridi va ko'p o'tmay shunchalik to'satdan shunchalik tez vafot qildiki hammamiz hangu mang bo'lib o'zimizni qayoqqa urishni bilmay qoldik onam allanechuk esankirab gangib qoldi onamni hatto esidan adashib qolmasa ekan deb qo'rqib yurdim otam o'lishi bilanoq qaygurdandir qarz egalari to'dalashib kelib qolishdi bor yo'g'imizni chiqazib berdik peterburgga ko'chib kelganimizdan yarim yil o'tgach otam sotib olgan kichkina uyimiz ham sotilib ketdi qolgan qarzlarni qanday qilib uzishganini bilmayman lekin o'zimiz boshpanasiz uy joysiz oziq ovqatsiz qoldik onam tinkani quritadigan kasalga mubtalo edi o'zimizni o'zimiz boqa olmas edik yashash uchun qo'limizda hech narsa yo'q oldimizda esa halokat turardi o'sha vaqtda endigina o'n beshga qadam qo'ygan edim ana shu paytda biznikiga anna fyodorovna keldi u o'zining qandaydir pomeshchik ayol ekanini va bizga allaqanday qarindoshligini gapira ketdi onam ham uning qarindoshligini lekin chatishgan qarindosh ekanini aytdi otam tirikligida u xotin biznikiga sira kelmagan edi u ichkariga yig'lab kirib keldi boshimizga tushgan qayg'uga hamdard ekanini aytdi bizga ergashgan musibatga bechora holligimizga qayg'urgan bo'ldi bu ahvol uchun otangning o'zi aybli chunki u o'z chog'iga qaramay uzoqqa ketib qoldi o'z kuchiga ortiqcha ishondi degan gaplarni qildi biz bilan yaqin aloqada bo'lishni istab oradagi sovuqchilikni unutib yuborishni taklif qildi onam unga hech qanday adovati yo'qligini aytganda u ko'z yoshi qildi onamni cherkovga olib borib otamga atab duo takbir qildirdi shundan so'ng u onam bilan tantanali ravishda yarashib oldi uzoq muqaddimadan va daromaddan keyin anna fyodorovna bizning ahvolimizni yetim yesirligimizni holimizning tangligini qo'limizdan hech ish kelmasligini yorqin bo'yoqlarda tasvirlab o'z so'zi bilan aytganda bizni o'znikiga borib boshpana topishga taklif etdi onam tashakkur bildirdiyu ammo anchagacha uzil kesil javob qila olmadi lekin boshqa chora qolmagani va bundan boshqa qarorga kelish mumkin emasligi sababli nihoyat anna fydorovnaga uning taklifini mamnuniyat bilan qabul qilishimizni bildirdi bir kuni erta bilan peterburgskiya staronadan vasilyev oroliga ko'chib o'tganimiz hozir ham esimda kuz kuni erta bilan havo ochiq quruq va achchiq sovuq edi onam yig'laydi dilim judayam g'ash yuragim tars ajragunday tushunib bo'lmaydigan allaqanday dahshatli xafalik butun vujudimni qoplagan og'ir vaqt edi avvaliga biz ya'ni men bilan onam yangi ko'chib borgan joyimizga hali ko'nikmagan paytimizda anna fyodorovnanikida turish ikkimizga ham juda qiyin juda g'alati bo'lib tuyuldi anna fedorovna o'z uyida oltinchi liniyada turardi uyda hammasi bo'lib beshta toza xona bor edi shulardan uchtasida anna fedorovna bilan amakimning qizi sasha turardi sasha anna fedorovna qo'lida tarbiyalanar bu Bo bola ota onasiz yetimcha edi keyin bitta xonada biz turardik va nihoyat so'nggi xonada bizning yonimizda anna fyedorovnaning xonasini ijaraga olgan pokrovskiy degan bir kambag'al talaba joylashgandi anna feodorovna juda yaxshi yashardi taxmin qilish mumkin bo'lganidan ham yaxshiroq umr kechirardi ammo uning mol mulkiga ham kasbkoriga ham tushunib bo'lmasdi u hamisha şey, ovora sarson doimo band bir kunda necha martalab har qayoqlarga ketardi lekin uning nimalar qilishini nimalar to'g'risida tashvish tortishini va nima uchun yelib yugurishini men hech bilolmasdim uning tanish bilishlari ko'p va turli tuman edi unikiga hamisha mehmonlar kelishar ularning kimligini hech kim bilmas hamisha allaqanday ishlar yuzasidan bir zumgina kelib ketishardi qo'ng'iroq chalina boshlashi bilanoq onam hamisha meni xonamizga olib kirib ketardi anna feodorovna buning uchun onamga zahrini sochar va bizni senlar o'lguday gerdaygan kekkaygan odamsanlar koshki gerdayishlaringga yarasha davlating bo'lsa ekan deb uzundan uzun vaysardi uning bizni gerdayganlikda ayblashining sababini u vaqtda tushunmasdim xuddi shuning kabi men onamning nima uchun anna feodorovna <laughs> uyida turishga toqati yo'qligini endigina bildim yoki payqadim anna fyedorovna qahri qattiq xotin edi u bizni hamisha qiynardi nima uchun bizni o'z uyiga taklif qilganiga hali ham aqlim yetmaydi avvallari u biz bilan ancha yaxshi muomalada bo'lib yurdi keyinchalik esa qo'limizdan hech narsa kelmaydigan mushtiparlar ekanimizni va boradigan joyimiz yo'qligini ko'rgandan so'ng o'zining kimligini ro'y rost bildirdi qo'ydi keyinchalik u menga juda xushmuomalalik bilan hatto o'ta ketgan darajada muloyim gap qiladigan yoqamizdan kirib yengimizdan chiqadigan bo'lib qoldi lekin onam ikkimiz oldin bunday muomalaga bardosh qilib yurdik u hadisa bizga minnat qilaverdi o'zining saxiyligini hadeb bizga pesh qiladigan bo'lib qoldi begona odamlarga bizni o'zining kambag'al qarindoshi sifatida tanitar go'yo savoblik uchun bizga ya'ni beva bilan yetim qiz mushtiparlarga rahm shafqat qilib uydan joy berganini aytardi biz dasturxonga qo'l uzatib olgan har luqma taomni kuzatib o'tirar bordiyu yu ovqat yemasak bizni ovqatdan hazar qilishda ayblab yana mashmasha boshlar aybga buyurmanglar topganim shu shunga ham shukr qilaylik derdi dam badam otamni koyirdi boshqalardan yaxshiroq turmush kechirmoqchi edi yu lekin omadi ketdi derdi otam xotini bilan qizini go'yo darbadar qilib qo'ygan emish anna fedorovnaday mehribon jonkuyar qarindosh bo'lmaganda xudo biladi balki biz ko'cha ko'ylarda ochlikdan xarob bo'lgan bo'lar emishmiz xullas uning aytmagan gapi qolmadi uning tanalarini eshitish har narsadan ham yomon edi onam dam badam yig'lardi uning sog'lig'i kundan kun yomonlashib u ozib ketaverdi shunday bo'lsa ham biz ertadan tungacha ishlardik buyurtma ishlar topib tikardik bu esa anna fedorovnaga sira yoqmas edi u hadesa mening uyim modalar do'koni emas derdi biroq egnimizni butlash kutilmagan chiqimlar uchun pul jamg'arish kerak edi qo'limizda pulimiz bo'lishi zarur edi biz har ehtimolga qarshi pul yig'a boshladik payti kelganda biror boshqa joyga ko'chish mumkin bo'lar deb umid qilardik ammo oyim hadesa ishlab sog'lig'idan tamom ajradi tinka madori kundan kunga qurib boraverdi kasallik go'yo qurt singari umrini kemirib o'limini yaqinlashtirardi men bu hollarning hammasini ko'rib sezib azob chekardim bularning barchasi ko'z o'ngimda sodir bo'lardi kunlar ketma ket o'tib borar har bir kun kechagisiga o'xshar edi biz jimgina umr kechirardik go'yo shahardan tashqaridagi ovloq joyda turgandek edik anna fedorovna o'z hukm farmonligini tan ola borgan sari asta sekin uning jag'itini boshladi shunisi ham borki unga so'z qaytarishni hech kim hech qachon hayoliga keltirmasdi biz turgan xona u turgan xonaning yarmidan yo'lak bilan ajratilgan bo'lib yonimizda yuqorida aytganimizdek pokrovskiy turardi u sashaga fransuz va nemis tillarini tarix jug'rofiyani anna fyodorovnaning aytishicha hamma fanlarni o'rgatardi va buning badaliga u turar joy va kundalik ovqat bilan ta'minlangan edi sasha garchi o'yinqaroq va sho'x bo'lsa ham zehni o'tkir qiz edi o'sha vaqtda uning yoshi o'n uchlar chamasida edi anna fyodorovna oyimga qizingizni ham pansionda o'qimay qolgan fanlarga o'qitilsa yomon bo'lmas edi dedi oyim xursand bo'lib rozilik berdi shu bilan men pokrovskiyda sasha bilan birga rosa bir yarim yil ta'lim oldim pokrovskiy kambag'al qashshoq yigit edi o'qishga muttasil qatnashga sog'lig'i yo'l qo'ymas uni shunchaki odat bo'yicha talaba deb atashardi u soddagina yuvoshgina jimgina yashar shuning uchun ham biz uning o'z xonasida ekanini eshitmasdik uning ko'rinishi juda g'alati edi shunday besunaqay yurar shunday besunaqay ta'zim qilar shunday g'alati qilib gapirar ediki avval avval men uni ko'rganimda kulgidan o'zimni to'xtata olmasdim sasha unga doim sho'xlik qilar ayniqsa u bizga dars berib turgan <imitation> paytlarda sashaning sho'xligi so'rayardi ustiga ustak pokrovskiy jizzaki edi hadesa achchig'i kelaverardi arzimagan gapga bo'g'ilib tutoqib ketardi bizga o'shqirar bizdan shikoyat qilar va ko'pincha darsini oxiriga yetkazmay turib achchiqlangan holda xonasiga kirib ketardi u o'z xonasida kunlar bo'yi kitob mutolaa qilardi uning kitoblari ko'p bo'lib hammasi ham qimmat nodir kitoblar edi u boshqa joylarda ham dars berar uncha muncha haq olar qo'liga ozgina pul tushdi deguncha darrov kitoblar xarid qilgani ketar edi vaqt o'tishi bilan men uni yaqindan yaxshiroq bilib oldim u oliyjanob hurmatga sazovor yigit bo'lib menga duch kelgan kishilarning eng yaxshisi edi onam uni juda hurmat qilardi so'ngra u mening mehribonlarimdan ma'lumki onamdan keyin eng yaxshisi edi avvallari men shunday kap katta qiz bo'lishimga qaramay sashaga qo'shilib sho'xlik qilardim biz qanday qilsak pokrovskiyning achchig'ini chiqarish va xunob qilish ustida bir necha soatlab bosh qotirardik u achchiqlanganda judayam kulgili bo'lardi bu Bo esa bizga g'oyat qiziq tuyulardi men buni esga olishga ham uyalaman bir safar biz uning jahlini chiqazib yig'lamoqdan beri qildik shunda men uning pichirlab yomon bolalar deganini ochiq ravshan eshitdim men birdan hijolat tortib ketdim men men ham uyaldim ham achchiqlandim ham unga achindim qip qizil lavlagi bo'lib ketganligim va yig'lamoqdan beri bo'lib undan tinchlanishini va bizning bemaza sho'xlik qilganimizga xafa bo'lmasligini iltimos qila boshlaganim lekin uning bizga berayotgan darsini tamomlamay turib o'z xonasiga chiqib ketgani hanuz esimda men qilgan nojo'ya harakatimizga kun bo'yi pushaymon bo'lib bir yerga yetdim biz bolalar o'z qilmishimiz bilan uni qoniga tashna qilganimiz to'g'risidagi fikr men uchun juda xunuk bir gap edi demak biz uning yig'lashini kutgan bo'lib chiqamiz demak biz shuni istagan bo'lib chiqamiz demak biz uning sabr kosasi to'lib toshishiga sabab bo'lgan ekanmiz demak biz u boyaqish baxtiqaroning qattiq og'ir qismatini esga solishga majbur qilgan bo'lib chiqamiz azbaroyi xafaligim ma'yusligim pushmon qilganimdan kechasi bilan uxlayolmay chiqdim kishi qilgan ishiga pushaymon bo'lsa yuragi bo'shaydi yengil tortadi deydilar aksincha xafagarchiligimga izzati nafs qanday qilib aralashib ketganligini bilmayman uning meni bolalar qatoriga qo'shishini istamasdim o'sha vaqtda yoshim o'n beshga to'lgan edi o'sha kundan boshlab pokrovskiyning men to'g'rimda o'ylagan fikrini qay tariqa o'zgartirishga uni majbur qilsam ekan degan xayollar bilan minglarcha reja tuzish ustida rosa bosh qotirdim lekin men ko'pincha tortinchoqlik va uyatchanlik qilardim ana shu vaziyatimda hech narsaga jur'at etolmasdim va yolg'iz shirin xayollar bilan cheklanib qolaverardim qanday shirin xayollar ekanini xudo biladi men sashaga qo'shilib sho'xlik qilishga barham berdim pokrovskiy bizdan achiqlanmaydigan bo'lib qoldi ammo mening izzati nafsim uchun bu kamlik qilardi endi bir vaqtlarda menga duch kelgan odamlardan eng ajibi eng g'alatisi va eng ayanchi bo'lgan bitta odam to'g'risida bir necha so'z aytmoqchiman uning to'g'risida yozuvlarimning aynan shu joyida so'zlashimning sababi shuki ana shu pallagacha unga deyarli hech e'tibor qilmagan bo'lsam endi pokrovskiyga aloqador hamma gap men uchun to'satdan muhim bo'lib qoldi ba'zi ba'zida uyimizga irkit yomon kiyingan mo'ysafid besonaqay noshud kichkinagina bir chol qisqasi ajib bir odam kelib turguvchi edi birinchi qarashda u xuddi iymanayotganday xuddi o'zi o'zidan uyalayotganday tuyulardi chunki u hamisha qiypanglab qiyshanglab turardi uning bunday qiliq va harakat maqomlarini ko'rgan har bir kishi uni esi past desa xato qilmagan bo'lardi ba'zan bizlarnikiga kelib dahlizning oynaband eshigi oldida turib olib uyga kirishga jur'at qilmas edi oldidan bitta yarimta menmi yoki sashami yo esa sasha unga durustroq muomala qiladigan xizmatkorlardan birortasimi o'tib qolguday bo'lsa chol darrov uni imlab chaqirib qo'li bilan turli imo ishoralar qilar unga uyda begona odam yo'qligini istagan vaqtda kelaverishi mumkinligini imo ishoralar bilan tushuntirib ichkariga taklif qilingandan keyingina chol eshikni sekingina ochib xursandligidan jilmayib qo'yar zavqi kelganidan qo'llarini bir biriga ishqar va oyoq uchida yurib to'ppa to'g'ri pokrovskiy xonasiga tomon yo'l olar edi bu chol uning otasi edi keyin men shu bechora cholning butun tarixini batafsil bilib oldim u bir vaqtlarda qayerdadir xizmat qilgan hech qanday qobiliyati yo'q odam bo'lib xizmatda eng oxirgi eng pastarin o'rinda bo'lgan birinchi xotini talaba pokrovskiyning onasi o'lgandan keyin bu odam ikkinchi qayta uylanmoqchi bo'lgan va bir meshchanka olgan yangi xotin olgandan keyin uyning to'stopolani chiqqan u xotin hech kimga kun bermagan u hammaga o'z hukmini yuritgan talaba pokrovskiy u vaqtda o'n yashar chamasidagi yosh bola bo'lgan o'goy onasi uni sira chiqishtirmagan ammo kichkina pokrovskiyga taqdiri kulib boqqan xizmatchi pokrovskiyni bilgan va bir vaqtlarda uning valiy ne'mati bo'lgan pomeshchik bekov bolani o'z himoyasiga olib allaqanday bir maktabga joylashtirib qo'ygan holidan xabardor bo'lib turgan chunki bolaning marhuma onasini tanir ekan marhuma qizlik vaqtidayoq anna fyodorovna qo'lida bo'lib shu ayol tomonidan xizmatchi pokrovskiyga xotinlikka berilgan ekan anna fyodorovnaning do'sti va qalin oshnasi bo'lgan janob bekov himmatlik qilib qizga besh ming rubl sep bergan ekan bu pullarning qayoqqa ketgani noma'lum bu gaplarning hammasini menga anna Fyodorovna ana shunday hikoya qilib bergan edi talaba pokrovskiyning o'zi esa oilaviy sharoiti to'g'risida gapirishni aslo yoqtirmasdi odamlarning aytishicha onasi juda yaxshi xotin bo'lgan ekan shunday bo'lsa ham nima uchun u bunday nufuzsiz odamga turmushga chiqqanligi menga g'alati tuyuladi u erga tekkandan keyin to'rt yilcha umr qilib yosh juvonligidayoq vafot etgan ekan yosh pokrovskiy maktabdan keyin allaqanday gimnaziyaga so'ngra universitetga kirgan janob bekov peterburgga juda tez tez kelib turarkan u bu safar ham talabani o'z himoyasidan chetda qoldirmagan pokrovskiyning sog'lig'i yomonlashib qolgani tufayli u universitetda o'qishni davom ettirolmagan janob bekov uni anna fyodorovna bilan tanishtirgan uni o'zi tavsiya etgan shunday qilib yosh pokrovskiy sashaga hamma kerakli fanlarni o'qitish sharti bilan anna fyodorovna qaramiga olingan chol pokrovskiy esa xotinining bergan azob uqubatiga chidayolmay eng yomon kasalga ichish kasaliga mubtalo bo'lib deyarli hamisha mast yurarkan xotini uni tutib olib do'pposlar uyda yotgani qo'ymay oshxonaga qaytarkan xullas ahvol shu darajaga borib yetganki pokrovskiy nihoyat xotinining kaltaklashlariga ham xo'rlashlariga ham tan berib hech kimga shikoyat qilmas ekan u odam hali hech qari emas edi yu lekin o'sha yomon odatlar tufayli devonasang'i bo'lib qolgan edi undagi kishilikka xos olijanob his tuyg'ularning birdan bir alomati uning o'g'liga bo'lgan cheksiz mehr muhabbati edi yosh pokrovskiy marhuma onasining xuddi o'zginasi deyishardi odamgarchilikdan chiqib qolgan cholning qalbida o'g'liga nisbatan shunday cheksiz muhabbatni uyg'otgan omil shu cholning ilgarigi vafodor xotini to'g'risidagi xotiralar emasmikin chol o'g'lidan boshqa hech nimani gapira olmas hamisha haftada ikki marta kelib uni ko'rib ketar edi bundan ham ko'proq kelishga jur'at etolmasdi chunki yosh Pakrovskiy otasining kelishiga sira toqat olmasdi. uning barcha kamchiliklardan birinchisi va eng kattasi albatta otasiga hurmatsizligi edi shu bilan birga cholning ba'zi harakatlari ham g'oyat nojo'ya edi birinchidan u o'lguday sinchkov ikkinchidan alpa-salpa gap va bo'lmag'ur so'roqlar bilan o'g'lining shug'ullanishiga hadesa halal beraverar va nihoyat ba'zida mast bo'lib kelar edi o'g'li otasining yaramas xulqlari sinchkovligi ezmaligi va tinmay valaqlashini birin ketin tashlattirdi va nihoyat uni shu darajaga olib keldiki ota o'g'lining chizig'idan chiqmaydigan va uning ijozatisiz og'iz ochmaydigan bo'lib qoldi boyaqish chol o'z o'g'li petinkaning diydoriga to'yolmas va mehri qonib u bilan ham hamsuhbat bo'lolmas edi ota o'g'linikiga mehmonga kelganda hamisha deyarli allaqanday parishon xayol tortinchoq bo'lib tuyulardi bu narsa balki o'g'lim meni qay holda qabul qilar ekan degan andishadan bo'lsa kerak shu sababli ichkariga kirishga uzoq fursat botinolmay turardi bordi yu men shu yerda bo'lsam u meni yigirma minutcha gapga tutardi petinka qalay sog' salomatmi hozir kayfiyati nechuk biror muhim ish bilan band emasmi hozir nima qilayotir yozuv chizuv yoki o'ylash bilan bandmi men unga javob muomala qilib ko'ngliga tasalli berganimdan so'ng chol axiyra ichkari kirishga yurak betlab eshikni sekingina ochib turib avval boshini suqib boqar agar o'g'li achchiqlanmay unga ichkari kirishga boshi bilan ishora qilsa chol xonaga sekingina kirib shinelchasini shlyapasini yechardi shlyapasi bo'lsa doim majaqlangan ilma teshik chetlari uzuq yuluq bo'lardi u bu narsalarning hammasini bitta qoziqqa ilar hamma ishni tovush chiqarmay jimgina qilardi keyin biror stulga ehtiyotlik bilan o'tirib olib o'g'lidan ko'zini uzmas o'z petn ahvoli ruhiyasiga uyg'unlashish uchun uning har bir harakatini sinchiklab kuzatib turardi agar o'g'lining kayfi salgina noxush bo'lsayu buni chol fahmlab qolguday bo'lsa, bolsa darhol o'rnidan turib men shunchaki petinka birovgina kelib ketmoqchi edim uzoq joyga borgan edim o'tib keta turib yo'lakay dam olgani kirdim derdi shundan so'ng indamay itoatkorlik bilan shinelchasini shlyapasini olib yana eshikni sekingina ochib chiqayotganida yuragidagi dard alamini ichida saqlash va uni o'g'liga sezdirib qo'ymaslik uchun zo'rama zo'raki tabassum qilib qo'yardi ammo o'g'li otasini yaxshi kutib olgan paytlarda cholning quvonchi ichiga ge sig'may ketardi uning chehrasida xatti harakatlarida shodlik tuyg'usi namoyon bo'lardi agar o'g'li u bilan gaplasha boshlasa chol har gal stuldan bir oz ko'tarilib sekinlik bilan javob qaytarar bunda yaltoqlik bilan ortiq darajada hurmat bilan va hamisha sira kelishmagan so'zlarni ya'ni odamning kulgisini qistatadigan iboralarni ishlatishga intilar edi biroq tuzukkina so'zlash qobiliyatidan mahrum edi doimo gapidan yanglishib dovdirar hadaksirar qo'llarini qayga qo'yishini o'zini qayoqqa urishini bilmas keyin yana go'yo so'zni to'g'irlamoqchi bo'lib anchagacha pichirlab javob qaytarar edi agar chol yaxshi javob qaytarishga muvaffaq bo'lsa jiletkasini galstugini firagini tuzatib go'yo o'ziga zeb bergan bo'lib tuppa tuzuk bir qiyofaga kirardi ba'zan juda dadil juda jasur bo'lib ketib stuldan astagina turar kitoblar terilgan tokchalar oldiga kelib birorta kitobchani olar va qanaqa kitob bo'lsa ham o'sha joyning o'zidayoq u yer bu yeridan o'qib qo'yar edi chol shu barcha harakatlarini go'yo o'g'lining kitoblariga hamisha shunday egalik qilib yurganday go'yo o'g'li uni har doim yaxshi qarshi olib yurganday o'zini soxta beparvo va sovuqqonli qilib ko'rsatmoqchi bo'lardi lekin bir safar men pokrovskiyning o'z otasiga kitoblarga tegmasligini iltimos qilganida boyaqish cholning qo'rqib ketganini ko'rganman u dovdirab shoshib qolib qo'lidagi kitobni teskari qilib qo'ydi keyin o'nglab qo'ymoqchi bo'lib kitobning ochiq qirg'og'ini tashqariga qilib qo'yib iljaydi qizardi bo'zardi va o'z aybini nima bilan yopishni bilmay qoldi pokrovskiy o'zining nasihatlari bilan cholni yomon odatlardan kam kam qaytaraverdi va uni uch martacha muttasil hushyor holda ko'rgandan keyin chol birinchi kelganda o'g'li otasining qaytishida tanga miridan tanganing to'rtdan bir qismi yarim so'mdan yoki ko'proqdan berib turdi ba'zida otasiga ge etik galstuk yoki jiletka olib berardi shunda chol yangi kiyimni kiyib olib xo'rozday kekkayib ke yurardi qay bir vaqtlarda u biznikiga kirib men bilan sashaga xo'roz non olma va shunga o'xshagan narsalar berar va petinka to'g'risida biz bilan suhbatlashardi u bizning diqqat qilib o'qishimizni petinkaning so'ziga kirishimizni iltimos qilar petenka yaxshi yigit o'rnak bo'larli yigit o'qimishli yigit der edi ba'zida chap ko'zini bizga shunchalik kulgili qilib uchirar shunchalik qiziq bir alfozda qiyshanglar ediki biz o'zimizni kulgidan to'xtata olmay qotib qotib kulishardik oyim uni juda yaxshi ko'rardi lekin anna fyodorovna huzurida chol jimgina odob saqlab o'tirsa ham u xotinni juda yomon ko'rardi oradan ko'p o'tmay men pokrovskiyda o'qishni tark etdim u meni ilgarigicha bola deb hisoblar meni sasha qatorida sho'xtaka qiz deb bilar bu narsa menga juda alam qilardi chunki men ilgarigi xulq atvorimni o'zgartirishga bor kuchimni sarflardim lekin mendagi o'zgarishni hech kim payqamasdi bu esa meni tobora g'ijintirardi men o'qishdan tashqari vaqtda pokrovskiy bilan deyarli sira gaplashmasdim unga gapira olmasdim ham uni ko'rsam qizarib bo'rtib o'zimni yo'qotib qo'yardim va keyin bir burchakka kirib alam qilgandan yig'lardim bizning bir birimizga yaqindan munosabatda bo'lishimizga bir ajib hol yordam bermaganda bularning hammasi nima bilan tugashini bilmayman bir kuni kechqurun oyim anna fedorovnanikida o'tirgan paytda men pokrovskiy xonasiga sekingina kirib oldim uning uyda yo'qligini bilardim rostini aytsam uning xonasiga nima sababdan kirib qolganimni bilmayman devor darmiyon qo'shni bo'lib turganimizga bir yildan oshgan bo'lsa ham shu choqgacha men uning xonasiga hech qachon kirgan emasdim bu safar yuragim shu qadar qattiq shu qadar kuchli urdiki xuddi ko'kragimdan otilib chiqib ketadiganday bo'ldi men alohida qiziqish bilan atrofga nazar solib chiqdim pokrovskiy turgan xonada uy ashyosi juda kam bori ham joy joyiga tuzukkina qo'yilmagan edi devorga beshta uzun taxtadan tokcha qilingan bo'lib ularda kitoblar turardi stol va stullar ustida qog'ozlar yotardi hammayoq kitobu qog'oz ko'nglimga ajib bir fikr keldi shu bilan birga vujudimni allaqanday ko'ngilsiz achinish tuyg'usi qopladi mening mehribonligim sevuvchi qalbim unga kamlik qilganday tuyuldi u o'qimishli men esa ma'lumotsiz edim hech narsani bilmasdim hech narsani hatto bitta kitobni ham o'qimagan edim shu topda kitoblar tagida egilib ketgan uzun tokchalarga suqlanib qaradim vujudimni o'kinch qayg'u allaqanday g'azab qopladi uning kitoblaridan bittasini ham qo'ymay mumkin qadar tezroq o'qib chiqqim keldi va o'sha onda shunga jazm qildim bilmayman balki undagi ilmning hammasini o'rganib olib unga munosib do'st bo'larman deb o'ylagandirman men birinchi tokchaga yopishdim hech narsani o'ylamay netmay duch kelgan chang bosib yotgan eski bir kitobni oldim hayajon aralash qizarib bo'zarib dag' dag' titragan holda haligi o'g'irlangan kitobni kechasi oyim uxlagandan keyin kichkina chiroq yorug'ida o'qib chiqishga jazm qilib olib chiqib ketdim biroq uyga kirib kitobni shosha pisha ochib qarasam allaqanday eski yarim chirigan hamma yog'ini qurt yeb ketgan lotincha asar ekan men darhol izimga qaytdim kitobni tokchaga endigina qo'ymoqchi bo'lib turgan edimki koridorda shovqin va kimningdir yaqindan oyoq tovushi eshitildi men shoshib kalovlab qoldim biroq kitobi tushkurlar shu qadar zich terilgan ekanki bittasini tortib olishim bilan qolganlari zichlashib uning o'rnini egallab qo'ydi va endi haligi olgan kitobimni qo'yishga joy qolmadi kitobni o'z joyiga qo'yishga kuchim yetmadi shunday bo'lsa da kuchim boricha kitobni ichkariga qattiqroq itardim taxtani tutib turgan zanglagan mix sinish uchun ataylab shu paytni kutib sinib ketdi kitoblar turgan taxta tokchaning bir tomoni pastga tushib ketdi kitoblar tapillashib polga ochiib tushdi shu topda eshik ochilib xonaga pokrovskiy kirib keldi shuni aytish kerakki narsalarga qo'l tekkizgan kishini u juda yomon ko'rardi uning kitoblariga qo'l tekkizgan odam naq baloga qolardi turli shakldagi turli qalinlikdagi katta va kichik kitoblar tokchadan otilib tushib stol va stullar tagiga butun xonaga sochilib ketgan paytda mening naqadar qo'rqqanligimni o'zingiz bir tasavvur qilib ko'ring men qochib ketmoqchi bo'ldimu lekin vaqt o'tgan edi tamom tamom deyman vassalom men tamom bo'ldim halok bo'ldim men xuddi o'n yashar bola singari sho'xlik tentaklik qilibman men ahmoq qizman men g'irt tentakman pokrovskiy haddan tashqari tutaqib ketdi ana xolos bir kami shu qolibmidi deb o'shqirdi u xo'sh shunaqa sho'xlik qilishga uyalmadingizmi sizga qachon aql kiradi dedida apil tapil kitoblarni yig'ishtira boshladi men engashib unga yordam qilmoqchi bo'lgan edim u kerak emas kerak emas deb qichqirdi chaqirmagan joyga bormasangiz qaytagi yaxshiroq bo'lar edi ammo shunday bo'lsa da u mening itoatkorona harakatimni ko'rgach yaqinginada meni o'qitib yurganini eslab bo'lsa kerak bir muncha shahdidan tushib nasihat gap qila boshladi xo'sh qachon quyulasiz qachon esingizni yig'ib olasiz axir siz o'zingizga bir nazar soling siz yosh bola emassizku kichkina qiz emassizku axir siz o'n beshga kirdingiz mening kichkina emasligimni tekshirib ko'rish uchun bo'lsa kerak u menga bir qaradiyu qizarib ketdi men tushunmadim men uning huzurida turib unga hayrat nazari bilan tikilib turaverdim u o'tirgan joyidan turib iymana iymana yonimga keldi o'zini yo'qotib qo'yib bir nimalar dedi balki mening kap katta qiz bo'lib qolganimni endigina payqagan bo'lsa kerak bir nimalar deb uzr so'radi nihoyat men tushundim o'sha paytda qay alfozga tushganimni bilmayman men kalovlanib o'zimni yo'qotib qo'ydim pokrovskiydan qizarib bo'rtib ketdim qo'llarim bilan yuzimni berkitib xonadan yugurib chiqib ketdim azbaroyi qattiq uyalganimdan nima qilarimni o'zimni qayoqqa urarimni bilmadim bor yo'g'i u meni o'z xonasida uchratdi naq 3 kungacha unga qaray olmadim esimga tushsa qip qizarib ketaman g'oyat ajib va kulgili fikrlar miyamni chulg'ab oldi shu fikrlardan biri eng bema'nisi shu ediki men unga borib ochiq gaplashmoqchi o'z aybimga iqror bo'lmoqchi hamma gapni ro'yi rost aytib bu ishni tentakligimdan emas balki oqko'ngillik bilan yaxshi niyat bilan qilganimga uni ishontirmoqchi edim men uning huzuriga borishga qat'iy jazm qilgan edimu lekin xayriyatki jur'at qilolmadim borguday bo'lsam ishni rosa pachava qilgan bo'larkanman bularni esimga olsam hali ham uyalaman oradan bir necha kun o'tgach oyim to'satdan qattiq og'rib qoldi u ikki kungacha o'rnidan turolmay yotdi va uchinchi kechasi isitma chiqarib alahlay boshladi men bir kecha uxlamay oyim to'shagi yonida o'tirib chiqdim ichirish uchun suv choy keltirib berib ma'lum soatlarda dorilarini ichirib turdim ikkinchi kechasi butunlay sillam quridi o'qtin o'qtin meni uyqu eltib ko'zim tinib ketar boshim gir gir aylanganidan yiqilay yiqilay deb bazo'r o'tirardim ammo oyim ingragan paytlarda cho'chib uyg'onardim bir lahzadan keyin meni yana mudroq bosardi juda qiynalib ketdim bilmayman hech eslab ololmayman meni qattiq mudroq bosib boshim avji gangib turgan paytda allaqanday dahshatli tush allaqanday vahimali bir manzarani ko'ribman qo'rqib uyg'ondim xona ichi qorong'i chiroq o'chay o'chay deb qolgan u goh butun xonani yoritar goh devorda g'ira shira bo'lib ko'rinar goh butunlay yo'qolar edi nimadandir yuragimga vahima tushdi meni allaqanday qo'rquv bosdi qo'rqinchli tush meni vahimaga soldi yuragim g'ash bo'lib ketdi o'tirgan stulimdan sapchib turdim va allaqanday qiynovchi dahshatli og'ir tuyg'udan birdaniga qichqirib yubordim shu paytda eshik ochilib pokrovskiy kirib keldi ko'zimni ochganimda uning qo'llarida ekanimni bilaman xolos u meni kresloga avaylab o'tqazdi bir stakan suv uzatdida bir qator savollar berdi unga nimadir deb javob qilganim esimda yo'q siz betobsiz o'zingiz qattiq betobsiz dedi u qo'limni ushlab turib sizda issiq bor o'zingizni halok qilasiz o'z sog'lig'ingizni ayamaysiz tinchlaning yoting uxlang men sizni ikki soatdan keyin uyg'otaman biroz orom oling yoting yoting dedim yoting deb davom etdi va mening bir og'iz ham e'tiroz bildirishimga yo'l qo'ymadi charchoq sillamni quritib yuborgan edi bo'shashganimdan ko'zlarim yumilib ketaverdi yarim soatgina mijja qoqib ola qolay deb kresloga yonboshladim biroq ertalabgacha uxlabman pokrovskiy meni oyimga dori beradigan vaqtdagina uyg'otibdi ertasiga kunduzi men biroz dam olib bu gal uxlamaslikka qat'iy jazm qildim va oyim to'shagi yonidagi kresloda yana o'tirib chiqishga hozirlik ko'rdim pokrovskiy soat o'n birlarda uyimiz eshigini taqillatdi men eshikni ochdim bir o'zingiz o'tirib zerikasiz dedi u menga mana sizga kitob oling har holda juda ham zerikib qolmaysiz kitobni oldim u nima kitob ekani esimda yo'q garchi kechasi bilan uxlamay chiqqan bo'lsamda kitob betiga qaramagandirman balki ajib ichki hayajon meni uxlashga qo'ymadi bir joyda tinch tura olmadim kreslodan bir necha marta turib xona ichida nari beri yura boshladim ich ichimdan allaqanday quvoniq kelib butun vujudimni qoplardi men pokrovskiyning e'tibor berganiga shunchalik xursand edim uning meni deb qilgan ovoragarchiligi va menga g'amxo'rligidan faxrlanardim men kechasi bilan o'y o'ylab xayol surib chiqdim pokrovskiy qaytib kirmadi men esa uning kirmasligini bilardim ertangi kech to'g'risida o'ylardim yana kuni kechasi uydagilar hammasi yotib qolgandan keyin pokrovskiy o'z eshigini ochib ostonasi yonida men bilan gaplasha boshladi o'sha paytda bir birimizga gapirgan gaplarimizdan birorta so'zi ham esimda qolmagan men tortinib uyalib suyalib o'zimdan o'pkalardim va gapning tugashini sabrsizlik bilan kutardim holbuki men gaplashishni kuni bilan orzu qilardim kuni bilan shuni o'ylardim va o'zimcha savol javoblar to'qirdim o'sha kuni kechqurundan bizning do'stlik aloqamiz boshlandi oyim kasalining boshidan to oxirigacha biz har kuni kechasi bir necha soatlab birga bo'ldik men uyatchanligimni asta sekin yengib bordim shunday bo'lsada har safar gaplashganimizdan keyin ham menga alam qilardi ammo men maxfiy shodlik va mag'rurona mamnuniyat bilan shu holni ko'rdimki pokrovskiy meni deb o'zining jonga tegadigan kitoblarini unuta boshladi tasodifan hazil tariqasida gapimiz kitoblarning tokchadan tushib ketgani to'g'risida bordi ajib bir hol ro'y berdi men qandaydir juda ham oq ko'ngil va samimiy edim men qizg'inlik va ajib bir quvonchga berilib ketib ko'nglimdagi bor yo'g'ini aytib berdim ya'ni o'quvga havasim bo'lganligini uncha munchani bilishni meni yosh bola deb hisoblashgani alam qilganligini gapirib berdim takror aytamanki men juda g'alati bir kayfiyatda edim ko'nglim erib ketib ko'zimga yosh keldi shu sababli hech narsani yashirmay hamma gapni o'zimni unga do'st tutishimni sevishga xohishim borligini u bilan hamnafas bo'lib yashashni uni ovutib tinchitishni xullas hammasini aytib berdim u menga g'alati bir nazar hayajon hayrat bilan qaradida bir og'iz ham so'z aytmadi bu hol tosatdan menga juda alam qildi dilim siyoh bo'lib ketdi u mening fikrimga tushunmagandek hatto menga kulayotgandek tuyuldi men to'satdan yig'lab yubordim o'zimni yig'idan to'xtatolmay yosh bola singari ho'ngray boshladim meni xuddi jazava tutgandek bo'ldi u qo'llarimdan ushlab ularni o'pdi ko'kragiga bosdi yupatib ovutmoqchi bo'ldi u juda xafa edi uning menga nimadir degani esimda yo'q ammo men ham yig'ladim ham kuldim yana yig'ladim qizarib bo'rtib azbaroyi suyunib ketganimdan churq etib og'iz ocholmadim shunisi ham borki shuncha to'lqinlanganimga qaramay pokroskiyda hali ham allaqanday uyalish va g'ayritabiiylik borligini sezdim u mening astoydil berilganligimga quvonchimga shundayin to'satdan yuz bergan qizg'in otashin do'stlikka ajablana olmagan bo'lsa kerak balki unga oldin qiziq tuyulgandir keyinchalik undagi qat'iyatsizlik yo'qoldi mening unga berilganligimni latofatli so'zlarimni diqqat e'tiborimni u xuddi o'zim singari sodda ochiq chehra bilan qabul qilib bularning hammasini xuddi chin do'stimday tug'ishgan akamday e'tibor bilan mehribonlik va ochiq ko'ngillik bilan javob qaytardi ko'nglim shunday huzur topdi shunday yaxshi bo'ldiki asta qo'yavering men hech narsani yashirmadim hech narsani sir tutmadim u bularning hammasini ko'rdi va menga kundan kunga ko'proq ko'ngil qo'ya berdi to'g'risi uchrashuvlarimizning o'sha azob beradigan va shu bilan birga shirin shirin paytlarida kechasi lipillab yonib turgan jinchiroq yorug'ida boyaqish betob oyim to'shagining yonginasida nimalar to'g'risida so'zlashganimiz xotiramda yo'q biz miyamizga kelgan yurakdan otilib chiqqan aytishni talab qilgan hamma narsa to'g'risida gaplashdik shuning uchun biz deyarli baxtiyor edik oh u chog'lar xafalik bilan xursandlik birga bo'lgan bir davr edi shuning uchun o'sha davrni eslasam ko'nglimda xafalik ham xursandlik ham baravariga ro'y beradi esdaliklar shodliklardan iboratmi xafalikdan iboratmi hamisha kishini qiynaydi qo'yingchi o'zim shunaqaman ammo tortgan azobing ham shirin tuyuladi yurak siqilib alam chekib zoriqib xafaqon bo'lgan paytingda kechqurun tushgan shudring tomchilari kunduzgi qattiq issiqdan qovjirab qolgan so'lg'un nimjon gulni yashnatib jonlantirib yuborgani singari o'tmishni eslashlar ham yurak oyim rom rom tuzala boshladi lekin kechalari uning to'shagi yonida o'tirib chiqishni hamon davom ettirmoqda edim pokrovskiy menga tez tez kitob berib turardi avval avval men kitoblarni uxlab qolmaslik uchun o'qirdim keyinroq bir muncha diqqat qilib o'qiydigan bo'ldim so'ngra astoydil berilib ketdim ko'z o'ngimda to'satdan shu topgacha menga notanish noma'lum bo'lgan ko'pgina yangiliklar namoyon bo'ldi yangi yangi fikr va taassurotlar yuragimga birdaniga kuchli oqim bilan ayqirib kirdi to'lqinlanish men uchun qancha og'ir bo'lsa hijolat tortish va yangi taassurot olish qancha mashaqqat bo'lsa ular menga shuncha sevimli tuyular butun qalbimni shunchalik shirin hayajonga solar edi ular birdaniga yuragimga suqilib kirib uning tin olishiga qo'ymadilar allaqanday bir tartibsizlik butun vujudimni bezovta qila boshladi ammo bu ruhiy zo'ravonlik tabimni sira xira qila olmadi va bunga kuchi ham yetmadi men juda ham hayolchan edim shu narsa meni saqlab qoldi oyimning dardi arigandan keyin bizning kechqurunlari uchrashuvimiz va uzundan uzun suhbatlarimiz barham topdi ba'zan bir amallab uncha muncha gaplashib olardik gaplarimiz ko'pincha quruq bo'lardi uncha muhim bo'lib chiqmasdi ammo men hamma gapga o'z qiymatimni ko'nglimda o'ylab qo'yilgan maxsus bahosini berishni yaxshi ko'rardim hayotim zavqli edi men baxtiyor edim baxtiyorlik bilan tinchgina jimgina yashar edim bir necha haftalar shu zayilda o'tdi kunlardan birida biznikiga chol pokrovskiy kirib keldi u biz bilan uzoq fursat valaqlashib o'tirdi o'zida yo'q xursand tetik bo'lib ko'p so'zladi O'zichi askebozlik qildi va nihoyat xursandligining boisini aytib berdi bir haftadan keyin petinkanin tug'ilgan kuni bo'lishini va shu munosabat bilan albatta o'g'lining huzuriga kelishini yangi jiletka kiyishini va xotini unga yangi etik olib berishga va'da qilganini gapirdi xullas juda xursand edi u og'ziga kelganini qaytarmay hamma narsa to'g'risida sayradi uning tug'ilgan kuni bu kun menga kunduzi ham kechasi ham tinchlik bermadi men pokrovskiyni do'st tutishim to'g'risida o'ziga aytishga va biror narsa tortiq qilishga qat'iy jazm qildim lekin nimani nihoyat unga kitoblar sovg'a qilishni o'ylab topdim u pushkinning to'liq asarlar to'plamining so'nggi nashrini olishni orzu qilib yurardi shuning uchun men pushkin asarlarini sotib olishga qaror qildim Bu sotimda tikish chatishdan topgan 30 rubl chamasida pulim bor edi bu pulni o'zimga yangi ko'ylak olishga atab qo'ygan edim men darhol matryona degan oshpaz kampirimizni pushkinning hamma asari qancha turishini bilib kelishga yubordim afsuski hamma asarning ya'ni o'n bitta kitobning bahosi muqovolari bilan birga hisoblaganda kamida oltmish rublcha bo'lar ekan pulni qaydan o'lay o'ylab o'ylab nima qilarimni bilmay qoldim oyimdan so'ragim kelmadi albatta oyim menga hech so'zsiz yordam bergan bo'lardiyu lekin uydagilarning hammasi bizning sovg'amizdan boxabar bo'lib qolardi buning bo ustiga bu sovg'a pokrovskiyning yil bo'yi qilgan mehnat haqiga unga tashakkurga aylanib qolardi men esa hech kimga bildirmasdan yakka o'zim sovg'a qilishni istardim uning menga singan mehnatlari badaliga o'zimning unga bo'lgan do'stligimdan tashqari hech narsa bilan qaytarmay umrbod qarzdor bo'lib qolishni xohlar edim nihoyat qiyinchilikdan qutulish yo'lini o'ylab topdim gastini dvordagi bukinistlardan bukinist eski va nodir kitob sotuvchisi ko'pincha biroz tutilgan va deyarli yap yangi kitobni agar savdolashilsa ba'zan yarim bahosiga sotib olish mumkinligini bilar edim men gastiniy dvorga borishga qat'iy jazm qildim ko'ngildagidek bo'lib chiqdi o'sha kunning ertasigayoq bizda ham anna fyodorovnada ham allaqanday zarurat tug'ilib qoldi oyimning mazasi qochib turgan edi anna fyodorovna erindi bu esa muddao edi shuning uchun hamma topshiriq menga yuklatildi men matriona bilan birga jo'nab ketdim toliimga pushkinni juda tez topdim muqovasi ham juda chiroyli ekan men savdolasha boshladim avvaliga do'kondagilardan qimmatroq narx aytishdi lekin men savdogar bilan qiyisha qiyisha bir necha marta kirib kelganimdan so'ng uni axiri shunga olib keldimki u kitob bahosini kamaytirdi va o'n so'mlik kumush pul berasan deb turib oldi savdolashayotganimdan xursandligimni aytmaysizmi boyaqish matriona menga nima bo'lganini va nega shuncha kitob sotib olmoqchi bo'lganimning sababini tushunmas edi biroq ish chatoq bo'ldi mening bor yo'q bisotim assignasiyaga o'ttiz rubl edi savdogar bo'lsa undan arzonroq qilib berishga sira ko'nmadi nihoyat men undan iltimos qila boshladim iltimos qila qila oxiri uni ko'ndirdim u bahoni kamaytirishga ko'ndiyu lekin atigi ikki yarim rubl kamaytiradigan bo'ldi va buni ham bo'lsa mening shunday yaxshi qiz ekanimni nazarga olib faqat men uchun kamaytirishni boshqalarga esa bundan sira ham kamaytirmasligini aytdi ikki yarim so'm yetmas edi alam qilganidan yig'lamoqdan beri bo'ldim lekin hech kutilmagan bir hodisa meni tashvishdan qutqazdi men sal narida ustida kitoblar turgan boshqa bir stol yonida chol pokrovskiyni ko'rib qoldim to'rttami beshta bukunist uning atrofida uymalashib turgandi ular cholni tortqilayverib naq enkaya tenkasini chiqazib yuborishdi har qaysisi unga o'z molini taklif qilar edi ularning taklif qilmagan narsasi va cholning nimalarni olgisi kelmasdi boyaqish chol ular o'rtasida kalovlab dovdirab turar va taklif etilgan mollardan qay birini olishini bilmas edi men uning yoniga yaqinlashib undan nima qilayotganini so'radim chol meni ko'rgach juda sevinib ketdi u meni petenkasi qatori jonidan yaxshi ko'rardi desa bo'ladi mana men kitobchalar sotib olayotirman varvara alekseyevna deb javob berdi menga petinkaga kitobchalar olayotirman mana yaqinda uning tug'ilgan kuni keladi u bo'lsa kitobni yaxshi ko'radi mana shuning uchun unga atab kitoblar olmoqdaman chol hamisha kulgili qilib so'zlardi endi bo'lsa ustiga ustak judayam dovdirab qolgan edi qaysi kitobning bahosini so'ramasin kumush pul bilan bir rubl ikki rubl uch rubl turardi shu sababli katta kitoblarga xaridor bo'lolmayotgandi shunchaki ularni qo'liga olib ehtiros bilan ko'zdan kechirar barmoqlari bilan varaqlar u yoq bu yog'iga qarab yana o'z joyiga qo'yib qo'yardi yo'q yo'q bu qimmat derdi past ovoz bilan chol manavilardan biror nima qarasakmikin deb turib yupqa daftarchalarni qo'shiq to'plamlarini almanaxlarni birma bir qo'ldan o'tkaza boshladi bularning hammasi ham juda arzon kitobchalar edi axir bularning barini nega sotib olasiz deb so'radim undan hammasi ham bo'lmag'ur narsalarku yo'g' e dedi u yo'q siz bir qarang bu yerdagi kitoblar qanday yaxshi judayam yaxshi kitobchalar bor so'nggi so'zlarini u shunday bir mungli ohangda cho'zib aytdiki nazarimda u yaxshi kitoblar nega qimmat turadi deb xafa bo'lganidan yig'lab yuboradiganday va rangpar yuzlaridan qizil burniga yosh tomchisi dumalab tushadiganday tuyuldi men undan qancha puli borligini so'radim mana axir dedida boyaqish yog' bosib ketgan bir parcha gazeta qog'oziga o'rogliq pullarini chiqazdi mana yarim rubllik ikki grivenlik yigirma tiyinlik miz chaqalar ham men pullarni beto'xtov bukinistga olib bordim o'n bitta kitobchi hammasi bo'lib o'ttiz yarim rubl turadi bisotimdagi pul esa 30 rubl ustiga ikki yarim rubl qo'shing hamma kitobchilar bizniki bo'ladi qo'yadi ikkalamiz birgalikda sovg'a qilamiz sevinchdan chol o'zini yo'qotgudek bo'lmoqda edi hamma pullarni uning oldiga to'kdi va bukinist kitoblarning hammasini qo'sh qo'llab cholga tutqazdi chol kitobchalarni siqqanicha cho'ntaklariga joyladi qo'ltiqlariga qistirdi qolganini ikkala qo'liga ushladida ertaga imi jimida menikiga olib kelishga so'z berib kitoblarni olib ketdi ertasiga chol o'g'linikiga keldi ke odatdagiday uning oldida bir soatcha o'tirdi keyin biznikiga kirdi va g'oyat sirli va kulgili bir holatda yonimga kelib cho'kdi avval jilmayib ajib bir sirni biladigan odamday qo'llarini bir biriga ishqalab menga kitoblarni hech kimga bildirmasdan biznikiga olib kelganini ularni o'choq boshining bir burchagiga qo'yib qo'yganini Matryona ularni ko'z qorachig'iday asrayotganini aytdi so'ngra gap o'zidan o'zi o'g'lining tug'ilgan kuni ayyomiga ko'chdi Keyinchol biz ularni qay tariqa sovg'a qilishimiz haqida erinmay gapirdi u kitoblar va ularni qanday taqdim etish to'g'risida gapirgani sayin menga bir narsa ayon bo'lmoqda ediki u eng asosiy narsani dilining tubida yotgan allanimani ayta olmayapti ayta olmayapti emas aytgani yuragi dov bermayapti men qani bu yog'i nima bo'larkin deb kuta boshladim shu paytgacha cholning g'alati qiypanglashlaridan chap ko'zni qisib qo'yishlaridan darrov o'qib oladiganim sirli sevinchdan sirli huzurlanishdan nom nishon yo'q edi uning chehrasi tobora tashvishliroq va g'amginroq bo'lib bormoqda edi oxiri u yorildi menga qarang deb gap boshladi u ovozini yana ham pasaytirib qo'rqa pisa menga qarang varvara alekseyevna bilasizmi varvara alekseyevna chol butunlay kalovlab qoldi bilasizmi o'g'limning tug'ilgan kunida o'nta kitobni siz olingda o'g'limga o'zingiz sovg'a qiling ha o'z qo'lingiz bilan o'z nomingizdan men esa bittasini o'n birinchisini olamanda uni o'g'limga o'zim o'z qo'lim bilan o'z nomimdan sovg'a qilay qarabsizki sig' ham kuymaydi shunda kabob ham siz ham bir nima sovg'a qilgan bo'lasiz men ham ikkalamiz ham uning ko'nglini olgan bo'lamiz shunday deb chol chaynalib qoldi va jim bo'ldi men unga qarab qo'ydim u allaqanday hadik bilan mening ha yoki yo'q deyishimni kutardi ikkovimiz birgalikda sovg'a qilsak nima qilibdi zahar petrovich haliginday varvara alekseyevna bu o'zi shunaqa men aytmoqchi edimki xullas chol duduqlanib gapirolmay qoldi qip qizarib ketdi kalavasini yo'qotib turgan joyida serrayib qoldi ko'rmaysizmi dedi u oxiri tilga kirib men varvara alekseyevna haddimdan oshib ketaman ya'ni sizga aytib qo'yishim kerakki men har doim quyishqondan chiqib ketaman har doim shunaqa bo'lib yopishib olaman ya'ni gohida har xil ko'ngilsizliklar bo'lganda yoki boshga bitta yarimta tashvish tushganda yoki biron bir yomon voqea ro'y berganda men o'zimni tutolmay qolaman haddimdan oshib ko'proq ichib qo'yaman o'g'lim buni juda yomon ko'radi bilasizmi varvara alekseyevna shunaqa paytlarda ayab o'tirmaydi so'kib so'kib tashlaydi nasihatlar o'qiydi tanbehlar beradi ana shularni o'ylab bir ish qilmoqchiman sovg'a tariqasida unga tuzalayotganimni o'zimni ajoyib tovur tuta boshlayotganimni bildirib qo'ymoqchiman kitob sotib olish uchun pul to'plaganimni qirib qirtishlab to'plaganimni aytmoqchiman agar petrushaning onda sonda berib turganini aytmasa cho'ntagim sira pul ko'rmaydi bu aniq u buni biladi shundan kelib chiqib aytamanki u bergan pullarga nima olganimni ko'rsin otasi undan jonini ham ayamasligini tushunsin boyaqish cholga qattiq achinib ketdim bir lahza sukutga cho'mdim chol bo'lsa menga tashvishli qarab turardi menga qarang zahar petrovich dedim men hammasini o'zingiz sovg'a qiling qanaqa hammasini ya'ni kitoblarning hammasinimi ha da kitoblarning hammasini o'z nomimdanmi o'z nomingizdan bitta o'zimmi ya'ni bitta o'zimning nomimdanmi bo'lmasachi bitta o'zingizni nomingizdan menku bor gapni opp ochiq aytib turibman ammo chol tushmagur qani endi anglay qolsa shunaqa deng biroz o'ylab turib gapirdi u ha bu juda zo'r bo'lardi ayni muddao bo'lardi ya faqat siz qandoq qilasiz varvara alekseyevna menmi hech narsa sovg'a qilmayman qo'yamanda nima qichqirib yubordi chol yuragi tars yorilguday bo'lib qanday qilib siz petenkaga sovg'a qilmas ekansiz rostdan ham unga hech narsa sovg'a qilmoqchi emasmisiz chol chindan qo'rqib ketgandi o'g'liga men ham biron bir sovg'a qila olishim uchun u o'zining taklifidan voz kechishga ham tayyordek edi shu topda bu cholning oq ko'ngilligiga gap yo'q o'g'lingizga biron narsa sovg'a qilsam men ham xursand bo'lardim albatta ammo sizning xursandchiligingizni hech ko'zim qiymayapti deb ishontirishga urindim o'g'lingizni dili shod bo'lsa qo'shimcha qilib dedim men siz ham xursand bo'lasiz men ham xursand bo'laman chunki yuragimning bir cheti bilan aslida men ham sovg'a qilganimni his etib turamanda shu gapdan keyin chol tinchida qoldi u yana ikki soatcha biznikida bo'ldi ammo shu vaqt ichida u sira bir joyda o'tirolmadi dik etib turib ketar u yoqdan bu yoqqa borib kelaverar shovqin solar sashaga qo'shilib sho'xlik qilar bildirmay meni o'pib olar qo'limdan chimchilar va tovush chiqarmaygina anna fyodorovnaga aftini bujmaytirib qo'yardi xullas kalom hayajonini bosolmaganidan chol shunaqangi o'zidan ketgandiki u hech qachon <imitation> shodlikdan bunday holga tushmagan bo'lsa kerak tantana kuni u roppa rosa o'n birda to'g'ri tushki ibodatdan keldi egniga bejirimgina qilib yamoq solingan frak kiygan va o'zi aytganidek yangi jilet va etikda edi ikkala qo'lida bir bog'lamdan ikki bog'lam kitobni ko'tarib olgandi biz o'shanda anna fyodorovnaning mehmonxonasida qahvaxo'rlik qilib o'tirardik yakshanba edi chol gapni yanglishmasam pushkinning juda yaxshi she'rlar to'qishidan boshlagandi boshqa mavzuga urib ketgandi ya'ni kishi o'zini yaxshi tutishi kerak va bordiyu kishi o'zini yaxshi tutmasa u haddan oshib ketadi yomon fe'l atvorlar odamni tiriklay go'rga tiqadi hatto o'zini tutolmaslik oqibati qanaqa bo'lishidan bir ikki voqeani so'zlab ham berdi va gapini anchadan buyon o'zining to'g'ri yo'lga kirib olgani va hozir o'zini bippa binoyidek tutib yurgani bilan tugatdi ilgarilari ham o'g'lining nasihatlari haqqoniy ekanini his qilar his qilganda ham anchadan beri his qilib hammasini yuragiga jo etib kelar ekan ammo endi chinakamiga amal qila boshlabdi uzoq muddat davomida qirib qirtishlab tugib yurgan pullariga mana kitob sotib olib sovg'a qilganining o'zi gapning rostligini aytib turibdi boyaqish cholning gaplarini eshitar ekanman kulaverib ko'zlarimdan yosh chiqib ketdi majbur bo'lganda yolg'onni ham qiyib yuborar ekan o'ziyam kitoblar pokrovskiyning xonasiga olib o'tilib tokchaga terib qo'yilgandi pokrovskiy gap nimadaligini o'sha zahotiyoq angladi cholni ovqatga chaqirishdi shu kuni biz barchamiz g'oyat shod xurram edik ziyofatdan keyin qarta o'ynadik sasha sho'xlik qilar men ham undan qolishmasdim pokrovskiyning o'y hayoli menda edi mudom men bilan xilvatda gaplashib olish uchun payt poylar men esa sira tutqich bermasdim bu kun hayotimning butun to'rt yili ichidagi eng yaxshi kun edi bundan keyingi xotiralarim esa tobora mungli g'amgin tortib boraveradi shu joydan ko'rgan qora kunlarim dostoni boshlanadi qalamimning sekinroq harakat qila boshlagani va go'yo ortiq yozishni istamayotgandek bo'layotgani shundan bo'lsa ehtimol baxtiyor kunlarimda kechgan o'sha ozgina muddatli hayotimning xotiramda qolgan eng mayda ikir chikirlarini bu qadar ishtiyoq va mehr bilan tasvirlashga kirishib ketganim boisi ham shudir balki baxtiyor kunlarim hash pash deguncha o'tdi ketdi ular o'rnini g'am anduh hasrat nadomat egalladi bu qachon tugashini bir xudo biladi xolos mudhish kunlarim pokrovskiyning yotib qolishiyu o'limidan boshlandi u men bu yerda tasvirlaganim so'nggi voqealardan ikki oy o'tgach betob bo'lib qoldi mana shu ikki oy ichida u tirikchilik deb o'zini rosa o'tdan cho'qqa urdi zero shu paytgacha u hayotda o'zini tutishga yaraydigan biron bir jo'yali mavqega ega bo'lolmagandi barcha dardmandlar singari u uzoq umr ko'rishdan sira umidini uzmadi allaqayerda unga o'qituvchilik ishi topildi ammo o'qituvchilikni u jinidan yomon ko'rardi davlat idoralaridan biriga kirib ishlashga esa sog'lig'i ko'tarmasdi buning ustiga birinchi maoshi tegguncha qozonni uzoq vaqt suvga tashlab qo'yishi kerak bo'lardi xullas pokrovskiy qayoqqa bosh urib bormasin omadsizlikka duch kelaverdi fe'li buzilib sog'lig'i ishdan chiqayotganini o'zi sezmayotgandi hademay kuz ham keldi har kuni yupun shnelida mayda chuyda ishlarini bitirish va biron joydan ish qidirib topish ilinjida chiqib ketadi bu uni ich ichidan yeb ado qilardi oyog'idan zax o'tib ketdi yomg'irlarda ividi oxiri to'shakda bir mixlanib qoldiyu boshqa turmay qo'ya qoldi u kuzning oxirlarida oktyabr oyi so'ngida dunyodan o'tdi u qancha vaqt kasal bo'lib yotgan bo'lsa men uning xonasidan deyarli chiqmadim uning ko'ngliga qarab xizmatini qildim ko'pincha tuni bilan mijja qoqmasdim u kamdan kam o'ziga kelardi tinmay alahsirardi yotgan joyi kitoblari men otasi va yana kim nimalar to'g'risida so'zlardi shunda men uning hol ahvolidan ilgari bilmaganim va hatto xayolimga ham keltirmaganim juda ko'p narsalarni eshitdim uning kasalligining dastlabki vaqtlarida uydagilar menga g'alati qarashlar qila boshlashdi anna fedorovna boshini chayqardi ammo men ularning barchasini ko'ziga tikka qarardim shundan keyin pokrovskiyga ko'rsatayotgan g'amxo'rligim uchun boshqa meni malomat qilmaydigan bo'lishdi hammadan oyijonimdan qulog'im tinchidi goh gohida pokrovskiy meni tanib qolardi ammo bu juda kam bo'lar edi u deyarli hamma vaqt behush yotardi ba'zida u tun bo'yi kim bilandir uzoq uzoq noaniq notanish so'zlar bilan so'zlashib chiqardi va hirqiroq tovushi uning tobutday tangu tor xonasida bo'g'iq aks sado qaytarardi shunday paytlarda borlig'imni dahshat chulg'ardi ayniqsa so'nggi tunda u naq talvasaga tushdi u oh faryod qilar dod solardi urgan ohvohlari ah, yuragimni teshib yuborguday bo'lardi uydagilarning hammasi o'zini yo'qotib qo'ygandi tezroq osongina jonini ol deb anna fyodorovna tinmay xudoga tavallolar qilardi doktorni chaqirishdi doktor, doktor bemor tong otmay jon berishi tayin deb aytdi chol pokrovskiy butun tunni dahlizda o'g'li xonasining eshigi tagida o'tkazdi shu yerdan unga qandaydir chipta ko'rpacha to'shab joy qilib berishdi u dam sayin xonaga kirar aft angoriga qarab bo'lmasdi g'am uni shunchalik yeb ado qilgan ediki hech narsani sezmasdi ham anglamasdi ham qo'rquvdan boshi tinmay silkinardi a'zoi badani qilt qilt qilar o'zicha bir nimalar deb shivirlab gapirar bir nimalarni o'zicha mulohaza qilardi menga u aqldan ozayotgandek tuyuldi tong otishga yaqin chol ruhiy azobdan toliqib o'zining chipta ko'rpachasida o'likday dong qotib uxlab qoldi soat sakkizda bemor jon bera boshladi men otasini uyg'otdim pokrovskiy butunlay o'ziga kelib hammamiz bilan vidolashdi ajabo ko'zimdan qatra yosh chiqqani yo'q ammo yuragim pora pora bo'lib ketmoqda edi yigitning so'nggi lahzalari meni hammasidan ko'proq larzaga solib rosa bo'ladiganim bo'ldi o'zi ham. u tutilib tutilib alla narsani tinmay iltimos qilib so'rar men esa uning so'zlaridan hech narsani anglamas edim yuragim anorday siqilib qon qon bo'lib ketmoqda edi bir soatcha u qattiq bezovtalandi nimadandir tinmay yozg'irardi o'zining muzdik qo'llari bilan ishora qilib alla nimalar demoqchi bo'lardi va so'ngra tag'in o'sha hirqiroq bo'g'iq ovozda ayanchli noliy boshlardi ammo uning so'zlari uzuq yuluq yarimta yurimta chiqqanidan men tag'in hech narsani anglab ololmasdim men uydagilarning barini bir bir keltirib unga ro'baro qildim suv berib turdim ammo u nuqul norozi qiyofada boshini chayqar edi oxiri uning nima deyayotganini tushundim u deraza pardasini ko'tarib qopqog'ini ochib qo'yishimni so'rayotgan ekan u quyoshga so'nggi bor qarab olmoqchi edi men pardani surdim ammo tong jon berayotgan odamning tugab borayotgan bechora hol hayoti singari tund va qayg'uli edi quyosh ko'rinmasdi osmonni bulut qoplagandi buning ustiga yomg'ir yog'ib kun battar qovog'ini solib olgandi mayda yomg'ir tomchilari derazaga urilib muzdek loyqa suv oyna yuzini yuvardi atrofni qorong'ilik chulg'agan yorishib kelayotgan tongning xira yog'dulari xonaga elas elas kirganidan sanam oldida miltillab turgan jinchiroq nurichalik ham yoritolmayotgandi bemor menga chuqur mung bilan qarab qo'ydi va boshini chayqadi bir daqiqadan so'ng u o... jon berdi dafn bilan bog'liq ishlarni anna fyodorovnaning o'zi epladi juda ham g'aribona tobut sotib olishdi va kirakash izvoschi yollashdi chiqimlar evaziga anna fyodorovna marhumning barcha kitoblariyu lashlushlarini o'ziga olib qoldi chol u bilan tortishdi shovqin soldi uddalaganicha kitoblarni xotindan tortib olib ularni cho'ntaklariga tiqib tiqib joyladi harna deb bir ikkitasini shlyapasiga ham solib oldi uch kungacha kitoblarni o'zi bilan olib yurdi va hatto cherkovga boriladigan kunda ham ularni o'zidan artmadi mana shu uch kun ichida u aqldan ozganga o'xshab dovdir bo'lib qoldi o'zicha bir nimalar qilayotgan bo'lib tobut atrofida virsir edi goh marhum ustidagi gullarni to'g'rilagan bo'lar goh shamlarni yoqar va olib qo'yardi hushini sira bir joyga to'plolmayotgani shundoq ko'rinib turardi cherkovda janoza o'qilayotgan vaqtda na onasi bo'ldi na anna fyodorovna onasi betob edi anna fyodorovna boraman deb turgan edi ammo chol bilan aytishib qolib achchiq qilganidan bormadi faqat men bilan chol ikkalamiz bo'ldik xolos yaqinlashib kelayotgan musibatdan darak berganday vujudimni allaqanday qo'rquv qamradi oxiri tobutni yopishdi mixlashdi aravaga ortishdi da olib ketishdi men ko'chaning boshigacha kuzatib bora oldim xolos u yog'iga arava tezlab ketdi chol arava ortidan ergashib ho'ngrab yig'lardi chopganidan yig'isi titroq bo'lib bo'linib bo'linib chiqardi sho'rlikning shlyapasi boshidan tushib ketsa ham olgani to'xtamadi yomg'irdan boshi jiqqa ho'l bo'ldi shamol zo'rayib borar muzdek tomchilar yuziga urib ninaday sanchilmoqda edi chol muzdek yomg'irni sezgani ham yo'q o'krab yig'lagan ko'yi aravaning goh u tomoniga goh bu tomoniga o'tib chopib borardi eski kamzulining barlari xuddi qanotlarday hilpillardi barcha cho'ntaklaridan kitoblar ko'rinib turardi qo'lida ham allaqanday katta bir kitobni mahkam ushlab olgandi o'tganlar boshlaridan qalpoqlarini olar va cho'qinar edilar ba'zilar esa boyaqish cholga hayron bo'lib qarab qolardi kitoblar dam badam cho'ntaklaridan loyga tushib ketardi uni to'xtatishar kitobingiz tushib qoldi deb kitobni ko'rsatishar chol kitobni yerdan olardi da yana tobut orqasidan yugura ketardi ko'cha muyulishida tobutni u bilan birgalikda kuzatishib borgani allaqanday gadoy kampir qo'shilib oldi arava nihoyat muyulishdan burilib ko'zdan g'oyib bo'ldi men uyga yo'l oldim qattiq alamga bardoshim yetmay o'zimni oyimning ko'ksiga otdim men oyimni qo'llarim bilan qattiq qattiq quchoqlab o'par o'krab yig'lar edim o'zimning so'nggi do'stimni quchoqlarimda mahkam tutib qolishga va uni ajal qo'liga topshirib qo'ymaslikka tirishib jon jahdim bilan unga yopishib olgandim ammo sho'rlik onaginamning ham kuni bitib turgan ekan o'n birinchi iyun kecha kechqurungi oroldagi sayr uchun sizdan qanchalik minnatdorligimni bilsangiz edi makar alekseyevich havo top toza yoqimli u yerdagi ko'm ko'k dov daraxtlarni aytmaysizmi bunaqa yashillikni ko'rmaganimga ham qancha bo'ldi kasal bo'lib yotganimda nuqul o'limni o'ylayverardim o'lishim aniqday tuyulaverardi o'zingiz o'ylab ko'ringa kecha men qanaqangi go'zal hislarga berilmadim o'zimni qanaqangi bardam sezmadim kecha yuragim g'ussaga to'lib turgani uchun men haqimda yomon hayollarga bormassiz deb o'ylayman o'zimni har qancha tetik his qilmay kayfiyatim qanchalik yaxshi bo'lmasin baribir shunaqa a'lo damlarda har doim negadir dilgir bo'lib ketaveraman yig'laganimga kelsak bunga parvo qilmang nimaga yig'laganimni koshki o'zim bilsam yuragimni toshday narsa bosib azob beradi o'y o'ylayverib ezilib ketaman bulutsiz oppoq osmon quyoshning botishi kechki osudalik bular hammasi bilmadim bilmadim bu taassurotlarni sira hazm qilolmasdim vujudimni og'ir bir narsa bosib kelaverardi yuragim to'liqib humordan chiqquncha yig'lasam derdim bu gaplarni sizga yozib ham nima qilardim o'ziku bo'larimcha bo'lgan edim ularni so'zlab berish esa dard ustiga chipqonday gap ham qayg'uli ham kulgili bir holat siz shunaqangi oqko'ngil samimiysizki makar alekseyevich kecha ko'zlarimdan ko'zingizni uzmadingiz ko'zlarimdan nimalarni his qilayotganimni oqib olmoqchi bo'ldingiz va mening shodlanganimdan o'zingizda yo'q suyundingiz butalar xiyobon suv va siz o'zingizga oro bergancha ko'z oldimda turibsiz ani ko'rib qo'ying bu yerlar bari menga qarashli deganday menga ko'z ko'z qilasiz bu shundan dalolat beradiki sizning yuragingiz toza makar alekseyevich shuning uchun ham sizni sevamanda bo'pti yaxshi qoling bugun ham mazam yo'q kecha oyog'imga ho'llatta bosganimdan shamollab qolibman feduraning qayeridir azob beryapti ne bo'lganda ham endi ikkovimizning ham mazamiz yo'q meni esdan chiqarib qo'ymang kelib turing sizning v d 12 iyun musichai bezavolam varvara alekseyevna men onajonim kechagi gaplarning hammasini she'r qilib yozib yuborarsiz deb o'ylovdim sizda bo'lsa bor yo'g'i bir varaqqini narsa chiqibdi xolos sirasini aytadigan bo'lsam garchi bir varaqqini yozib yuborgan bo'lsangiz ham juda topib yozgansiz so'zlaringizdan bol tomadi tabiat ham qishloqning turfa manzaralari ham siz his qilgan narsalar ham qo'yingchi hammasini siz juda qoyilmaqom qilib tasvirlabsiz men no'noqda bunaqa ustamonlik qayoqda o'n varaqni qoralamay baribir hech narsa chiqmaydi tasvirlashga sira yo'qman rosa urinib ko'rdim bo'lmadi siz meni azizim ko'ngil yuragida kiri yo'q odamsiz deb yozibsiz men birovlarga zarari tegmaydigan xudo yarlaqagan banda emishman aqlli farosatli odam emishman yana qanaqangi maqtov so'zlarini tizib tashlabsiz bular bari to'g'ri onajonim hammasi mutlaqo to'g'ri haqiqatan ham men siz o'ylaganday odamman va buni o'zim bilaman ham siz aytgan bunday maqtovlarni o'qigandan keyin istasang istamasang yuraging ilib ketadida ortidan esa turli ko'ngilsiz gaplar kela boshlaydi dilga endi siz mening gaplarimni tinglang onajonim sizga aytadigan ulbul gaplarim yo'q emas jonim gapni o'n yetti yasharlik o'smir chog'imdan boshlamoqchiman bu paytda endigina xizmatga kirgan pallalarim edi yaqinda mening ishlay boshlaganimga o'ttiz yil bo'ladi ha aytishga oson ozmuncha ko'ylak yirtmadim bu orada yetildim aqlim to'lishdi odamlarni bildim bir odam yashaganchalik yashadim desam bo'ladi hatto bir gal meni xoch olishga ham tavsiya etishgandi gaplarimga ishonmayotgan bo'lsangiz kerak ammo sizga yolg'on gapiradigan odatim yo'q shunday qilib onajon yo'limda odamlar paydo bo'ldi yomon odamlar paydo bo'ldi men sizga aytsam azizam o'zim savodsiz gu'l nodon odam bo'lsam ham ammo yuragim boshqa odamlarda qanday bo'lsa o'shanday edi bilasizmi varenka yomon odam menga nima yomonlik qildi uning ishini aytishga til bormaydi xo'sh nima uchun yomonlik qildi dersiz men qo'yda yuvosh bo'lganim uchun qildi itoatkor bo'lganim uchun qildi oqko'ngil bo'lganim uchun qildi uning didiga to'g'ri kelmadim ana shundan menga tashlanadigan bo'lib qoldi avvaligi oddiygina haligi makar alekseyevich palon pismadondan boshlandi keyin esa anavi haligi makar alekseyevich borku undan so'ramanglarga o'tdi endi esa bir yo'la ha bu albatta makar alekseyevichning ishi deb nuqta qo'yishdi ana onajon ko'rdingizmi gap qayoqda hammasiga makar alekseyevich aybdor he yo'q be yo'q butun idorada makar alekseyevich otning qashqasiga aylanib o'tiribdida otning qashqasiga aylanganim ham yetmay endi sal bo'lmasa haqoratli so'zlar aytishgacha borib yetishdi etigim ham mundirim ham sochim ham qomatim ham qolmadi hech nimam bilan ularga yoqmasmishman hammasini o'zgartirishim kerak emish bu haqoratlar xudoning bermish kuni boshimga yog'ilgani yog'ilgan bunga o'rganib qolganman chunki men har narsaga o'rganaman chunki men itoatkor odamman chunki men kichkina odamman ammo insof bilan o'ylab qaralsa bu haqoratlar nechun men kimga yomonlik qilibman birovning amalini tortib olibmanmi yuqoridagilarga borib birovni yomonlabmanmi mukofotlarni men olib boshqalar quruq qolibdimi yo birovni avaqta qildirib yubordimmi e bunday gaplarni xayolga keltirishdan ham hazar qilasan odam onajon bunaqa narsalarning menga nima keragi bor o'zingiz mundoq o'ylab ko'ring qadrdonim g'addorlik va kibr havolik qilish degan gaplar mening qo'limdan kelishiga ko'zingiz yetadimi unda nega meni itday talashgani talashgan xudo xayringni bergurlar siz meni juda odomoxunsiz deysizu ammo o'zingiz ham ulardan bir tuk o'zgamassiz onajon eng katta fuqarolik saxovati qanaqa bo'ladi tunov kuni yevstafiy ivonovich o'zaro suhbatda eng muhim fuqarolik saxovati bu ko'p pul topish dedi u hazil qilib shunday dedi hazillashayotganini bilib turibmanu bundan kelib chiqadigan ma'no shuki hech kimga og'irliging tushmasin mening esa hech kimga og'irligim tushgani yo'q yegani bir burda nonim bor to'g'ri bir to'g'ram non ko'pincha qotgan non bo'ladi ammo u bor mehnat bilan topilgan qonuniy yesang halquming pok xo'sh nima qilish kerak uncha muncha yozuv chizuvlar bilan bir kunim o'tayotganini o'zim bilaman bundan faxrlanaman ham men ishlayapman ter to'kyapman yozuv chizuv ishlari qilsam nima bo'libdi yozuv chizuv qilish gunohga kiradimi u yozuv chizuv ishlari bilan band bu haliginday kunanda amaldor yozuv chizuv ishlari qiladi buning qanday harom joyi bor ekanini xatimni ko'rsangiz aniq chiroyli qarab to'ymaysiz a'lo hazratlari mamnunlar men ular uchun eng muhim hujjatlarni ko'chirib yozaman to'g'ri uslubda no'noqroqman la'nati bu qobiliyat menda yo'qligini o'zim bilaman shuning uchun ham men ishga kirmaganman hozir ham azizim hatto sizgada shunchaki begidir xat yozayotirman yurakdagi borimni qog'ozga to'kayotirman men bularning hammasini bilaman ha darvoqe agar hamma o'zi yozishga kirishgudek bo'lsa unda kim ko'chirib yozar edi men sizga shu savolni beryapman va siz marhamat qilib shunga javob ayting onajon demak men o'zimning kerakligimni men o'zimning zarurligimni va odamni bekorga yo'ldan urish kerakmasligini endi juda yaxshi bilaman zarar kunanda bo'lsa o'ziga har qalay yig'lab ko'rishishibdiku bu zarar kunanda foyda keltiradiku mana shu zarar kunanda orqasidan kun ko'rishyaptiku bu zarar kunandadan mukofot chiqadi mana ko'rdingizmi bu qanaqa zarar kunandaligini aytganday bu matohdan gapirganimiz yetar azizim o'zi bu to'g'rida gapirish niyatim ham yo'q ediyu biroz qizishib ketdimda baribir baribir ham har zamonda bir zamon deganlariday odam haqiqatni anglab turganiga yetmaydi yaxshi qoling azizim musichai bezavolim jonim mening huzuringizga kiraman albatta kiraman sizdan xabar olib kelaman jonginam hozircha zerikishga yo'l bermang sizga kitobcha olib boraman xo'p yaxshi qoling varinka sizga samimiy xayrixoh makar devushkin 20 iyun muruvvatli janob makar alekseyevich sizga maktubni shoshib yozyapman ishni barvaqt tugatyapman bilasizmi gap nimada yaxshigina xarid qilsa bo'lar ekan. Fedoraning aytishicha uning bir tanishi qanaqadir porum vismundir sotmoqchi ekan yap yangi ekan yana ichki ko'ylak jiletka va furashkasi bor ekan aytishlaricha juda arzon ekan shularni siz sotib olsangiz durust bo'lardi hozir unchalik muhtoj emassizku shundaymi pulingiz ham bor bor deb o'zingiz aytgandingizku iltimos og'rimang axir bular bari asqotadigan narsalar o'zingizga bir qarang qanaqangi eski ko'ylakda yuribsiz uyat ming yamoq bo'lib ketgan yangisi sizda yo'q bor deb meni ishontirmoqchi bo'lganingiz bilan men bilaman uni qachon qo'ldan chiqarganingiz xudoga ayon bir karra gapimga kiring shu ko'ylakni sotib oling iltimos men uchun shunday qiling modomiki meni sevar ekansiz sotib oling siz, siz menga ich kiyimlar sovg'a qilib yuboribsiz menga qarang makar alekseevich xonavoyron bo'libsizku bu ahvolda menga hazilakam pulni sarflamabsiz shunchalikka ham boradimi kishi pul sovurishni shunaqangi yaxshi ko'rasizki menga kerak emas bular bari ortiqcha dahmaza meni sevishingizni bilaman ishonaman buni sovg'a bilan eslatish mutlaqo ortiqcha bilsangiz sovg'alarni qabul qilish menga og'ir ular sizga qanchaga tushganini koshki bilmasam endi bunday qila ko'rmang eshitdingizmi yalinib yolvorib aytamanki bunday qilmang siz mendan makar alekseyevich maktublarimni yozishda davom etishimni so'rabsiz ularni oxirigacha yetkazishimni xohlaysiz yozib qo'yganlarimni qanday yozganimni ham bilmayman ammo endi o'tmishim to'g'risida so'zlashga kuchim yetmaydi bu haqda o'ylashni ham istamayman boshdan o'tganlarni eslasam qo'rqib ketaman o'zining g'arib bolasini mana bu darrandalarga o'lja qilib qoldirgan sho'rlik onajonim to'g'risida so'zlash o'limdan og'ir menga shuni esladim deguncha yuraklarim qonga to'ladi garchi bu ishlarning bo'lib o'tganiga bir yil o'tgan bo'lsada tinchlanish u yoqda tursin aqlimni ham yig'ib ololganim yo'q hammasi kuni kecha bo'lganday lekin siz bularning baridan boxabarsiz men sizga anna fyeodorovnaning hozirgi uylari haqida gapirgandim u meni noinsoflikda ayblayapti va uning janob bekov bilan yalakat mag'iz bo'lib qolganiga tegishli har qanaqangi aybni rad etayapti u meni huzurimga chaqirib oladida sen kufur qilyapsan yomon yo'lga kirib ketyapsan deb tanalar qiladi agar unga ilakishadigan bo'lsang men janob bekev bilan o'zim gaplashaman hamma aybni sening gardaningga qo'yishga uni majbur qilaman deydi uning gapiga qaraganda janob bekev menga sep bermoqchi emish bilganini qilsin dilbar qiz feduranikida turib sizlar bilan yashayotganim o'zi bir jannat fedoraning mehribonligi marhuma enagamni eslatadi siz menga chatishgan qarindosh bo'lganingiz bilan meni o'z odamingizday himoya qilyapsiz ularni esa bilmayman agar qo'limdan kelsa ularni esimdan chiqarib yuboraman ular mendan tag'in nima istaydilar o'zi fedora bular bari bo'xton gaplar borib borib siz bilan ishlari bo'lmay qoladi deydi iloyo shunday bo'lsin v de kabutarim mening onajonim maktub yozmoqchi bo'lamanu nimadan boshlashni bilmayman endi siz bilan onajon bu tariqa qanday yashayotganimiz ajabdan ajab shundan kelib chiqib aytamanki men kunlarimni hech qachon mana shunday shod hurramlikda o'tkazmaganman uylik ro'zg'orlik qilib yaratgani uchun haqqi behad shukronalar keltiraman Donbog'im, men sizga yuborgan 4 ta ko'ylak borasida nimalar demapsiz? ular sizga juda juda qotadi-ku. buni men fedoradan so'rab bildim men uchun esa onajon sizni xursand qilish bu o'zgacha baxt bu men uchun bir taskin men bilan ishingiz bo'lmasin onajon menga tegmang va kesatiqlar qilmang hayotimda hech qanday bunday hol bo'lmagandi onajon xuddi onadan qayta tug'ilganday bo'ldim birinchidan juftim bilan yashayapman chunki siz ham mening shundoq biqinimda yashaysiz va bundan men tasalli topaman ikkinchidan esa bugun meni bir odam qo'shnim ratasiyayev choyga taklif qildi bu o'sha uyida sherxonlik kechalari bo'lib turadigan amaldor bugun yig'in bor kitobxonlik qilamiz biz hozir shunaqamiz onajon shunaqamiz xo'p xayr men bular barini shunchaki biron bir aniq maqsadsiz yaxshi ahvolimdan sizni boxabar qilib qo'yish uchungina yozdim tereza orqali jonginam kashta tikish uchun rangli ip olib berishimni siporish qilibsiz olib beraman ertagayoq sizni to'la mamnun etish lazzatidan bahramand bo'lurman qayerdan olishni ham bilaman sizning endilikda samimiy do'stingiz bo'lib qoluvchi makar devushkin yigirma ikkinchi iyun